EPAM'da junior'dan middle derecesiga chiqish qanaqa bo'ladi? EPAM Systems kompaniyasi ishlab kelmoqdaman. Hozirgi kunda o'sha middle software engineer sifatida ishlayman. Lekin agarda sizlar treningni o'qiyotgan studentlar yoki yangi bitirgan studentlar bo'lsangizlar va ish tajribasi yetarli bo'lmasa va o'zgina bilimlarni oshirmoqchi bo'lsangizlar, bunda bu uchun ham bizda imkoniyatlar bor. IT-shnik bo'lib, o'sha yerda programmist bo'lib, seniorga chiqqan odam keyin EPAM'ga kelgan. Ko'rdingizmi? Turli xil millatlar bilan ishlaymizlar. Endi sizlar ishga kirgansizlar. Kirganda diskriminatsiya unaqa narsa bo'lmaydimi? Toshkentdagi treningga qatnashish uchun qanaqa harakatlar qilsak bo'ladi? 100 kishidan taxminan 20 kishini saralab olishdi. Quvonarlisi shu 20 kishini ichidan 70% ga yaqini PDP Unicorn talabasi edi. Juda ko'p narsa sizga bog'liqda. Kimgadir bog'liq emas. Ishlayotgan jarayoningizda ham o'zingizni karyeringiz o'sishi prosta kirib chiqib yurgan oltin umringizga bog'liq emas. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Bekzod Ikramov, PDP Akademiya rahbari bo'laman. Bugun oxiri uzoq pauzalardan keyin yana guest lecture meetuplarimizni yo'lga qo'yibmiz. Har hafta xudo xolasa endi qanaqadir bir spikerni chaqirib, shu IT va IT atrofidagi mavzularda suhbatlar o'tkazishga harakat qilamiz. Bugungi tadbirimiz bizni o'sha yurtimizdagi eng katta va dunyodagi o'z o'rniga ega bo'lgan haqiqiy unicorn kompaniya EPAM Systems kompaniyasida faoliyat yuritayotgan xodimlar va eng biz uchun qadrlisi bo'lgan o'sha o'zimizni bitiruvchilar EPAM'da ishlayotgan bolalar kelib, o'z tajribalari bilan, o'z tarixlari bilan, yoshlar bilan bo'lishga kelishgan. Marhamat, kutib olamiz. EPAM Systems'da laboratoriya va training center rahbari Sarvar aka. Va EPAM'da hozirda Middle Software Developer ishlaydi Sherzod Omonov. Rahmat. Yaqindagina o'zlari bizda o'qishni tugatib kirgan Farruxbek. Yana bitta EPAM'dagi Middle Developer Abdulloh. Va Muslim. Barchaga assalomu alaykum. Ism Sarorbek. EPAM kompaniyasida kampus hiring javob beraman. Rekruter bo'lib ishlayman. Va bugun sizlarga EPAM kompaniyasi haqida ozgina ma'lumot berib, va keyin aytib o'tilganidek, xodimlarimiz va ularning ba'zilari sizlarda student bo'lib o'qigan, sizlar bilan balki o'z hikoyalarini gapirib beradi va oxirida kunni, ya'ni savol-javob sessiyasi bo'ladi. Aytib o'tganimdek, ism Sarorbek va hamkasblarimni уже tanishtirib o'tishdi. Ular hammasi software engineer bo'lib ishlashadi bizning kompaniyada. Endi esa kompaniyada ozgina ma'lumot bermoqchiman. EPAM kompaniyasi bugungi kun kelib 4 ta kontinentda 50 tadan ochiq davlatda 62 mingga yaqin xodimlari bor va bu ko'rsatkich har kuni o'sib boradi. Kompaniya o'zi 1993-yil Arkadiy Dobkin Amerikaga immigratsiya qilganda uni gruppadoshi Leonid Lozner bilan birgalikda ochgan kompaniya hisoblanadi va prezentatsiyada ko'rib turganlardek boshida garajda boshlashgan o'zlarining ishini, keyinchalik kengayishni boshlashgan, masalan uchun telefon o'rniga faksdan foydalanishgan va u paytda kompaniya qanchalik katta bo'lib ketishini hech kim xayoliga ham keltirmagan. Lekin xudo xolisi hozir kun kelib bu custom software yo'nalish bo'yicha global lider hisoblanadi. Bizning kompaniyani ekspertizasi IT sohasining deyarli barcha yo'nalishlarida mavjud. Bank va finans tizimi, dasturiy ta'minot, media, meditsina va biotexnologiyalar, sug'urta va boshqa yo'nalishlarda o'z ekspertizasi mavjud. Va consulting va dasturiy ta'minot bo'yicha lider hisoblanadi. Kompaniyani o'zining xodimlariga ko'rsatilgan yordami va advantage'lari, ya'ni foydali tomonlari bu asosan har bitta xodim uchun o'sishga bo'lgan imkoniyat
va o'rganish uchun imkoniyatlar. Misol uchun kompaniyamizda R&D'dan desinmi yoki L&D'dan mı yoki Elevate'dan barchadan bepul treninglar bor, kurslar bor. Ular online, offline yoki blend formatda bo'lishi mumkin. Self study yoki bo'lmasam gruppa bilan o'qishlar mumkin bo'ladi. Ular barchasi bepul. Va misol uchun qanaqadir professional sertifikatga tayyorlanmoqchi bo'lsalar, treningga qo'shilib, o'rganib, bu sertifikatni topshirishingizda ham yordam beriladi va agarda bu professional o'zingizga yordam beradigan sertifikat bo'lsa, talab berish ham mumkin. Bundan tashqari kompaniyamizda ko'p holatlar bo'lgan, misol uchun bitta yo'nalish bo'yicha ishga kirib, 2-3 yil ishlagandan keyin o'zini xodimimiz o'zini boshqa yo'nalishda ko'rmoqchi bo'lsa, bunda ham o'zini yo'nalishiga yaqin bo'lmasa ham, misol uchun marketing bo'yicha ishga kirib, keyin o'sha boshqa yo'nalishga o'tib ketganlar ham bor. Misol uchun DevOps injeneri bo'lib yoki dasturchi bo'lib yoki rekrutmentga, HR ga va bu uchun barcha usullar mavjud, sharoitlar mavjud va o'rganish uchun bepul treninglar bor. Bundan tashqari kompaniya aytib o'tganimizdek, har bitta xodim uchun alohida e'tibor qaratadi va yangi xodim kompaniyamizga qo'shilganda ularda resurs menejer bo'ladi. Ya'ni bu odam xodimni karyerasini boshidan to maqsad qilingan cho'qqigacha chiqquncha yordam berib, yo'l-yo'riq ko'rsatadigan odam hisoblanadi. Ya'ni misol uchun junior kompaniyaga endi treningni tugatib, junior sifatida ishga kirgan xodim 2 yilda misol uchun senior bo'lmoqchi bo'lsa, o'zini resurs menejeriga borsa bo'ladi. Bunda resurs menejeri u xodimga aynan nimalar qilish kerakligini, nimani o'rganish kerakligini va qachon level up'ga topshirib, imtihon topshirib, keyingi level'larga o'tish bo'yicha ochiq va shaffof roadmap tuzib berishi mumkin, bunda yordam berishi mumkin va xodimda aniq kartina bo'ladi, qanaqa qilib nimani qilish kerak bo'ladi, ko'zlagan maqsadga erishish uchun. Bundan tashqari kompaniyada kompaniyani partnyorlarimiz umuman IPAM kompaniyasining partnyorlari Forbes 2000 ga kiradi. Ular haqida detalli informatsiya olish uchun bizning ipam.com saytimizga kirib turib, biz haqimizda sahifasiga kirsangiz, ko'proq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Va ulardan barchasi asosan katta kompaniyalar hisoblanadi, ya'ni o'zining sohasining gigantlari hisoblanadi. Va nihoyat kompaniyada relokatsiya qilish imkoniyati bor. Bu agarda misol uchun O'zbekistonda ozgina ishlaganingizdan keyin, agarda yangi joylarda yangi madaniyat yoki culture'ni ko'rish uchun va kvalifikatsiya almashish uchun boshqa joyda ishlab ko'rmoqchi bo'lsangiz, shunda kompaniya sizga yordam berishi mumkin, lekin bu yerda ozgina talablar bor. Birinchisi bu sizni ishga olgan ofisda kamida 2 yil ishlagan bo'lishingiz kerak, kamida senior darajada bo'lishingiz kerak va siz relokatsiya qilmoqchi bo'lgan joyda siz uchun talab bo'lish kerak, ya'ni siz skill setingizga demand bo'lish kerak. Bu holatda kompaniya sizga yordam berishi mumkin konsultatsiya bilan va boshqa narsalar bilan va siz borib turib, u joyda o'zingizni kvalifikatsiyangizni oshirib yoki almashishingiz mumkin bo'ladi bilimlaringizni. Endi IPAM O'zbekiston haqida. IPAM O'zbekiston ofisi 2019 yili ochilgan va boshida 2019 yili faqatgina 19 ta xodim bilan ochilgan va yillar davomida o'sishni boshlagan. Misol uchun shu yili 2022 yil may oyiga kelib kamida 700 mingta xodimimiz bor edi va bu ko'rsatkich har kuni o'sib boradi va yilning oxiriga xudo xolisi bu ko'rsatkichni 2 barobar ko'tarib 1,5 mingga yetkazish niyat qilingan va undan keyingi yil umuman 3 mingga yetkazish rejalashtirilgan va xudo xolisi bularning orasida treninglarimizni tugatgan va yosh xodimlarni ham ko'rish istagimiz bor. Kompaniyamizda bor skill setlar bilan tanishib chiqsanglar bo'ladi. Bular Java, .NET, QA engineering, front-end, ya'ni JavaScript bo'yicha bular aytgandek va bundan tashqari Go, Per platform yo'nalishlari bor, bu yerda ko'rsatilmagan ekan va DevOps yo'nalishlari ham bor. Bundan tashqari Service Mix yo'nalishlari bo'yicha ham har xil treninglarimiz bor va disiplinalar mavjud kompaniyada. Bular haqida ko'proq ma'lumotni ipam.com ga kirib yoki trening portalimizga kirib turib ko'rishlar mumkin bo'ladi. Endi agarda sizlarda IPAM kompaniyasiga kirishga qiziqish bo'lsa va ma'lumot olmoqchi bo'lsalar, bu haqida ham ma'lumot bermoqchimiz.
Lekin söz avvalda aytmoqchiman ki, agar da sizde uje iş tajribasi bo'lsa, qaysidir yo'nalish bo'yicha, bizde bor yo'nalishlar bo'yicha va siz to'g'ri pozitsiyaga topishmoqchi bo'lsangiz, sizlar ipam.com ga kirib turib, u yerda career page'ga o'tsangiz bo'ladi. Va hozirga kelib, adashmasam, ko'rgan paytim 162 yaqin ochiq pozitsiyalar bor edi. Ulardan biriga o'zingizlarni qiziqtirgan yo'nalishga topshirib ko'rsangiz bo'ladi. Lekin agarda sizlar treningni o'qiyotgan studentlar yoki yangi bitirgan studentlar bo'lsangiz va ish tajribasi yetarli bo'lmasa va o'zgina bilimlaringizni oshirmoqchi bo'lsangiz, bunda bu uchun ham bizda imkoniyatlar bor. Bunda ochiq yo'nalish bor, ya'ni shaffof PS bor bizda mavjud. Bular birinchisi IPAM treningida qatnashish, undan keyin yaxshi muvaffaqiyatli tugatgan studentlarimiz IPAM laboratoriyasiga, ya'ni stajirovkani alternativasiga topish imkoniyati bo'ladi va nihoyat stajirovkani yaxshi o'tgan studentlarimiz IPAM kompaniyasida junior pozitsiya topish imkoniyati bo'ladi. Bunda hech qanaqa ish tajriba talab qilinmaydi. IPAM trening sentri haqida ozgina ma'lumot berib o'taman. IPAM trening sentri 20 yil oldin tashkil qilingan bo'lib, bizda hozirda 50 dan oshiq yo'nalishlar bo'yicha mutaxassislar bor va treninglar mavjud va bizni trening sentrlarimizni dunyo bo'yicha 50 mingdan oshiq studentlar tugatgan va o'z yo'nalishlari bo'yicha IT yo'nalish bo'yicha ish faoliyat yuritib bormoqda hozirgi kunga kelib. Endi aytib o'tganimdek, agar sizda treningga qiziqish bo'lsa, sizni birinchi qiladigan ishingiz bu IPAM trening portaliga o'tish, ya'ni IPAM training.ipam.uz'ga o'tib, o'zingizga mos yo'nalishni tanlab, u yerdan formatni tanlab, ya'ni onlayn yoki offlayn formatda tanlab, keyin esa agarda trening self-study bo'ladigan bo'lsa, misol uchun avtomatik testing yo'nalishi yoki DevOps bo'ladigan bo'lsa, self-study o'rganishlar mumkin. Yoki boshqa yo'nalish bo'ladigan bo'lsa, uje rekruter bilan bog'lanishni kutib, intervyudan o'tganingizdan keyin, testdan o'tganingizdan keyin uje treningni boshlasangiz bo'ladi. Endi treninglar bo'yicha bizdagi mavjud talablar va qanaqa nimalarni biz kandidatlardan kutib qolamiz. Ko'rib turganingizdek, agar bu avtomatik testing bo'ladigan bo'lsa, bu uchun o'zgina dasturlash bo'yicha bilimlar kerak bo'ladi, analitika kerak bo'ladi va har bitta yo'nalish bo'yicha ko'rib turganingizdek ingliz tili talab qilinadi va kommunikatsiya ham talab qilinadi. Chunki kompaniya global kompaniya bo'lgan uchun sizlarni hamkasblaringizlar yoki klient yoki barcha kompaniyadagi hamkasblaringiz boshqa lokatsiyada bo'lishi mumkin, shuning uchun ham kommunikatsiya qila olishingiz kerak bo'ladi va ingliz tili ham talab qilinadi. Va yo'nalishlarga qarab turib, talablar o'zgarib bo'lishi mumkin. Lekin aytib o'tganimdek, har bitta yo'nalish uchun har bitta kandidatdan biz o'z ustida ishlash va o'sishga bo'lgan intilishni kutib qolamiz va ingliz tili va kommunikatsiya va boshqa yo'nalishlar bo'yicha uje talablar bilan bu yerda ko'rishib tanishib chiqsangiz bo'ladi. Endi esa trening sentri haqida ma'lumotlarim tugadi. Endi esa o'z hamkasbimni o'zini qanaqa qilib IPAM'ga kirgani haqidagi hikoyasini eshitib qolamiz. Assalomu alaykum hammaga. Demak, meni ismim to'liq ism familiyam Sherzod Omonov. Demak, hozirgi kunda IPAM Systems kompaniyasida middle software engineer bo'lib ishlayman, aynan o'sha Java stack bo'yicha. Umuman hozir sizlarga umuman o'sha bakalavrdan qanaqa qilib IPAM Systems kompaniyasigacha yetib kelgancha bo'lgan yo'lni demak aytib bermoqchiman. Xo'p, 2016-2020 yillar davomida bakalavrda universitetda o'qiganman. To'g'risini aytishim kerak, universitet yo'nalishim IT'ga bog'liq bo'lmagan. Lekin undan oldin qiziqib yurardim. Kollejda lekin IT yo'nalishida o'qiganman. Keyin universitetda boshqa yo'nalishda o'qiganman, lekin baribir o'sha IT'ga bo'lgan qiziqish yo'qolmagan. Keyin 2020 yil universitet bitirgandan keyin magistraturaga kirishga demak muvaffaq bo'ldim. Demak, magistraturaga o'qishga kirdim. Lekin baribir ham o'sha IT'ga bo'lgan kuchli qiziqish tufayli aynan o'sha yo'nalishni bitirganim bilan keyingi faoliyatim software injener sifatida davom etmasligini bilgan holda o'qishni tashlab ketishga qaror qildim. Men bu prezentatsiyada o'chirib qo'yganman. Balki agar bu narsa qolganda buni pastidagi bunaqa bo'lmasdi. Ya'ni
boshqacharoq vaziyat bo'lishi mumkin edi. O'sha vaqtlari, o'sha bakalavr paytlari ham umuman PDP akademiyasi, umuman IT akademiyalar haqida xabarim bor edi. PDP akademiyasini oldindan kuzatardim. Qachondir borib, o'sha akademiyaga kelib o'qish niyatim bor edi. Demak, o'sha 2020-yil aniq aytadigan bo'lsam, 2021-yil boshida o'sha magistratura yo'nalishini demak o'qimaganman, o'qishdan ketganman va PDP akademiyaga o'qishga kelganman. Birinchi darsimiz 2021-yil o'tgan yili, demak 8-fevralda bo'lgan, esimda turibdi. Demak, o'shandan demak IT sohasiga to'liq kirib kelib, shu sohada o'qib, bilim olishni boshlaganman. Biz o'qiydigan, ya'ni o'tgan yillar rostini aytish kerak, EPAM kompaniyasi hozirgidek qanaqadir faol emas edi. Ya'ni biz bilmasdik, o'shanda trening lablar borligini, to'g'risini aytsam, umuman o'zi EPAM kompaniyasi borligini ham o'sha akademiyada o'qish davomida bilganman-da, keyin o'sha vaqt bolalar bilan suhbatlashganda bizni ham olarmikan shu kompaniya degan fikr o'tgan. Alloh nasib qilgan ekan, hozirgi kunda aynan shu kompaniyada, demak, birinchi ish joyim ham EPAM Systems bo'ldi va hozirgi kunda shu joyda, demak, ishlab faoliyat yuritib kelmoqdaman. O'sha PDP akademiyada o'qish davomida, adashmasam, o'tgan yil iyun oyida bir demak, EPAM Instagram'da bir e'lon ko'rib qoldim. Ya'ni EPAM Junior Java Software Engineer demak izlayotgan ekan. Biz o'zi aslida shunaqa tajriba ham yo'q edi. Demak, Java Stack deyilar biladi. Spring nimaligini, o'sha aynan Spring Framework o'rganayotgan vaqtimiz, o'sha e'longa ko'zimiz tushib qoldi. O'zi junior so'ragan bo'lsa ham, biz o'zimiz aslida junior emasdik bu payt, chunki hali o'qish ham tugamagandi, lekin baribir tavakkal qilib topshirdik. O'shanda rekruter bog'langanda aytdiki, agar umuman o'zi EPAMda qanaqadir lablar borligi haqida bilmaganim uchun, lekin rekruter bog'landi-da, agar dedi suhbatdan o'ta olmasangiz, ya'ni junior software engineer sifatida ishga kira olmasangiz, labda o'qiysizmi degan taklifdan aytdilar, keyin bunga rozi bo'ldim. Umuman o'zi labdagi protseslar haqida u payt demak menda hech qanaqa tushuncha, hech qanaqa ma'lumot yo'q edi. Keyin demak o'sha iyun oyida suhbat bo'ldi. Bu suhbatda haqiqiy demak tajribasi bor, aytaylik endi shakirayotgan kishidan so'raydigan savollar ham bo'ldi. Misol uchun software development life cycle, aytaylik agile, scrum, bu narsalar umuman praktikadan keladigan narsalar, praktikadan keladigan bilimlardan ham savollar berdi. O'tolmasligim aniq edi, ya'ni junior software engineer sifatida birdan ishga kira olmasligim, lekin ular demak labga labda o'qishi mumkinligini aytishdi. Buni demak bunga rozi bo'ldim va o'sha vaqtda PDP akademiya bilan PDP akademiyasida o'qish bilan birgalikda o'sha EPAM Java labda ham o'qishni boshladik. Unda demak iyul oyida boshlangan edi, adashmasam. Iyul oyida boshlandi va guruhdan ham juda ko'pchilik topshirgan shu vaqtda. Keyin iyul oyida boshlandi va oktyabr oyigacha ham o'sha PDP akademiyada ham o'sha Java labdagi demak o'sha darslarda, jarayonlarda ishtirok etdim va aynan bizda bootcamp kursimiz 12 oylik edi. Demak 10 oy umumiy darslar tugab, o'sha birinchi oy amaliyot bo'layotgan vaqtda EPAMdagi Java lab tugadi va final intervyu belgilanadigan bo'ldi men uchun. Demak keyin final intervyu bo'ldi oktyabr oyida o'tgan yili va undan yaxshi o'tdim va EPAMga junior software engineer sifatida ishga qabul qilindim o'tgan yil oktyabr oyida. Shundan beri demak EPAM Systems kompaniyasi ishlab kelmoqdaman. Hozirgi kunda o'sha middle software engineer sifatida ishlayman. Bu umuman qanaqa qilib o'sha ta'limda o'sha universitet o'qishimdan to EPAM Systemsgacha bo'lgan yo'l edi. Ko'pchilikda bitta narsa bo'ladi, ya'ni asosiy muammo bor. Hozirgi kunda har qanday institut yoki universitet yoki aytaylik IT akademiyani bitirgan bolalarda bitta muammo bor. Ularda tajriba bo'lmaydi. Ya'ni men bu yerda ko'rishimiz mumkin cheksiz loop deb yozib qo'yganman, ya'ni cheksiz sikl. Ya'ni biron bir joyga ishga boradigan bo'lsa, aytadiki, sizga tajribangiz yetmaydi, shuncha ishga ololmaymiz deydi. A siz hech kim ishga olmagandan keyin sizda tajriba ham bo'lmaydi. Bu narsa, demak, asosiy bir og'riqli nuqta. Ya'ni ish topishda eng biz o'sha akademiyalarda yoki universitetlarni bitirgan bolalarda ularni ushlab turadigan eng og'riqli nuqta hisoblanadi. Lekin hozirgi kunda
Osha EPAM Training Center va EPAM Lab dasturlari aytaylik o'zlari osha sizga o'qish davomida lab dasturlarida sizga mana shu narsani o'zlari shu praktikani, shu experience o'zlari berib va albatta yaxshi uddalasangiz hammasini o'zlari demak ishga olishgacha bo'lgan agar hammasini yaxshi uddalasangiz va oxirgi suhbatlarni yaxshi o'tsangiz demak bemalol o'sha aytaylik boshlanish experience'ingiz yo'q bo'lsa ham o'sha EPAM kompaniyasiga ishga kirish imkoniga ega bo'lasiz. EPAM Training Center va EPAM Lab dasturlari sizga birinchi ishingizni topishda yordam bera oladi. Umuman olganda EPAM Java Lab da o'qiganman o'zim. O'sha bu dastur to'g'risi juda foydali bo'lgan. Misol uchun aytaylik soft skill va hard skill tomonlaridan aytaylik soft skill tomonidan qanday team bilan ishlashimizga to'g'ri kelgan, ular bilan muloqot qilishimiz, haqiqiy aytaylik software development life cycle o'shanaqa demak, ko'proq o'sha bu narsalar IT akademiyalarda ko'p gapirilmaydi, to'g'risi. Lekin ana shunaqa narsani demak, o'sha Java Lab dasturida shunaqa narsalarni demak, praktika asosida bizga berishga harakat qilishdi. Va shu orqali demak, o'sha project management, aytaylik leadership, shunaqa teamwork kabi soft skill'larni oshirishga demak, oshirish imkonim bo'ldi va shuningdek, o'sha labda ham, treningda ham sizni hard skill'laringizga ham e'tibor beradi. Demak, o'sha EPAM Java Lab'da men yanada o'zimni demak, Java bo'yicha skill'larim yoki testing bo'yicha yoki o'sha version control systems bo'yicha build tools va juda ko'plab umuman o'sha lab dasturida belgilangan o'sha hard skill'larni demak, o'rganish imkoniyatiga ega bo'ldim. Umuman olganda meni demak, asosiy experience'im EPAM systems'ga EPAM systems'gacha bo'lgan yo'lim shundan iborat edi. Demak, hamma tinglaganlar uchun rahmat. Demak, keyingi chaqiradigan insonimiz ya'ni bizning hamkasbimiz Farruxbek Habibjonov bo'ladi. Assalomu alaykum hammaga. Ismim Farruh. Hozirda bizda Java Stack'da Junior Software Engineer bo'lib ishlayman. Shu bilan birgalikda men hozir TATU'da 3-chi bosqich talabasiman. Xo'p, IT'ga kirib kelishim menda universitetda boshlang'ich IT bilimlari berilishidan boshlandi. Shundan keyin bizda birinchi kurslar ichida iqtidorlilar saralab olish uchun IT marafon o'tkazildi. Shunda biz IT marafonda qatnashib, ancha IT'ga bo'lgan mehrimiz uyg'ondi. Shundan keyin biz turli onlayn kurslar qidirdik. Coursera, Udemy'dan, u yerdan o'qib sertifikatlar oldik. Lekin bu sertifikatlar bizga ishga kirishga bo'lgan tajribamizga yetarli bo'lmas ekan. Shundan keyin men offline kurslar qidirdim. Offline kurslar ichida bir kuni prezidentimiz bilan tadbirkorlar bo'lgan eshitdim tadbirda Odilbekka boshchiligida unicorn loyihasi e'lon qilindi. Shunda men oila a'zolarim davrasida o'tirib shu unicorn qaror qildim. Va 5 bosqichli imtihondan keyin, saralashdan keyin men unicorn talabasi bo'ldim. Bundan keyin bizda foundation bosqichi boshlandi. Foundationni Nurbekda o'qidik va muvaffaqiyatli bitirib tugatdik. Bundan keyin biz saralangan alohida fan guruhga qo'shildik. Bu guruh asosan talab ingliz tili edi va chet xalqaro kompaniyalar tayyorlash asosiy maqsad qilib ochilgandi. Biz bu guruhda o'qishni boshladik. Asosan bizni e'tiborimiz algoritmlar hamda data strukturaga qaratilgan edi. Va biz bootcamp bosqichimizni birinchi oy tugamasdan universitetimni Telegram kanalidan IPAM hamda TATU hamkorligida trening ochilganini eshitdim va shu treningga shu TATU'ni nomidan topshirishga qo'shilishga harakat qildim va muvaffaqiyatli o'tdim. Bunda menga kompyuter savodxonligi hamda ingliz tilidan imtihonlar bo'ldi. Shundan keyin biz TATU'ni auditoriyasida offline kurslar boshladik. Mentorimiz ingliz tilida kurs olib bordi bizga. Lekin bu paytda asosan biz e'tiborimizni bootcamp PDP'ni bootcamp kurslariga qaratdik, chunki aynan qizg'in paytida biz Java'ni advanced qismlarini hamda Spring'ni boshlanish qismlarini o'rganish paytida to'g'ri keldi. Biz bu paytda ko'p proyektlar qilishni boshladik. Masalan, qilgan proyektimiz ichida temiryo'l sistemasini elektron bilet olish sayti bor. Shu saytimiz nuldan ko'tardik.
oxiriga tugatmagan bo'lsak ham, shundan keyin bizda trening bosqichi tugadi, muvaffaqiyatli tamomladim. Afsuski bundan faqatgina bitta o'zim o'tdim. Bundan keyin bizda mart oyi boshlarida, shu yilning mart oyi boshlarida laboratoriya uchun qabulga intervyu bo'ldi. Intervyuda senior dasturchi mana intervyu oldi. Vandan proyektlar so'raganda, shu qilgan proyektim ichidan eng asosiysi shu temir yo'l sistemasi haqida gapirdim. Bunda menga qanaqadir qiziqqanga tuyulib, ko'proq menga savol berishni boshladi. Qayerdan eshitding? Kim bilan qilyapsan? Shunaqa savollar berdi. Shundan keyin mandan Java Core, Advanced hamda Spring Core qismlari savol-javob bo'ldi. Bundan muvaffaqiyatli tamomlab laboratoriyaga qo'shildik. Shunda Sarvarbek akadan so'ragandim, yana do'stlarimni chaqirsam bo'ladi laboratoriyaga deb. Ha deyishgandan keyin butun guruhga va PDPdagi yaqin do'stlarimga tarqatdim. Shundan keyin biz 100 kishidan taxminan 20 kishini saralab olishdi. Quvonarlisi shu 20 kishini ichidan 70%ga yaqini PDP Unicorn talabasi edi. Shundan keyin biz laboratoriyaga qo'shilganimizda bizga IPAMdan alohida emaili berilib, o'zini saytlarga qo'shilish imkoniyati bo'ldi. Shunda biz saytni xuddi LinkedInga o'xshagan sayti bor, shu saytga kirib o'zimni treningda tugatgandan keyin imtihon olgan odamni saytini ko'rishga harakat qildim va o'zini va past experience'larini tomosha qilgan paytimda ko'rdimki, o'sha mandan intervyu olgan odam o'sha biz ko'targan Railway saytini asoschisi ekan, o'zi 3 yil oldin o'sha saytni yaratgan ekan. Nimaga menga bunaqa savol berdi deb o'ylasam, o'zi yaratgan sayt bo'lib chiqqan ekan u. Xo'p, bundan keyin biz laboratoriyani boshladik. Laboratoriyada asosan bir hafta bizga IPAM ichki qonun qoidalari, IPAM jamiyatini madaniyati hamda o'zini xavfsizlik qoidalarini o'rgatildi. Shundan keyin biz 4 ta majburiy 4 ta modulga start berildi. Bundan tashqari sizda yana 3 ta ixtiyoriy modul bor. Bu modullar tugatishda biz shu PDPdagi yaqin do'stlarim bilan kelishgan holda kimdir orqada qolib ketsa, ularni tortib yordam berib, 3 oy davom etgan shu laboratoriya bosqichini muvaffaqiyatli tamomladik. Bunda biz aytib o'tilgan o'sha akamiz aytib o'tgan bilimlardan tashqari yana Spring Security, CICD hamda UI qismlarini o'rganish uchun ham imkon berildi, lekin bizda vaqtimiz tugab borayotgani sababli, ya'ni bootcamp darslarimiz tugab borayotgani sababli biz ular majburiy bo'lmagan uchun o'qimaslikka qaror qildik. Shunda biz men qanday qilib bu natijalarga erishdim? Bunda bir vaqt o'zida men ham student bo'ldim universitetda, ham bootcamp, ham laboratoriya. Bu paytda ozgina qiyinchilik tug'ildi, o'zimga keldi fikrlar universitetdan ketish haqida yo bo'lmasam boshqa yo'llar qidirdim. Shunda dekanatga kirganimda universitetdan keta olmasligim haqida anglab yetdim, chunki ota-onamiz chaqirib atchisleniya uchun chaqirish kerak ekan. Shunda bu ilojsizligini tushundim. Shunda ustozlar bilan kelishishga harakat qildim. Dars orqasida orqa partalarda o'tirib shu laboratoriyamizni topshiriqlarni bajarardik. Undan tashqari bootcamp kurslariga kelib ham darsda Ahror aka o'quvchilari bormi? Ahror akadan biz saboqlar oldik. O'sha Ahror aka bilan kelishib darsdan tashqari bo'lib orqa partalarda yana o'sha laboratoriya kurslarini olib bordik. Bunda bizga qo'yilgan asosiy mas'uliyat shu ishga kirish mas'uliyati qo'yilgan edi. Ishga kira olmasak katta boshimizda falokat kutardi. Shundan keyin biz laboratoriyani tugatdik. Bizda bir haftadan 2 haftagacha vaqt berildi, ya'ni final intervyuga tayyorlanish uchun. Biz bu paytda deyarli 10 kun vaqtda tayyorlandik. Birinchi bo'lib o'zim topshirdim guruhimizda ichida. Bu ancha og'ir yuk ekan. Shunda topshirgandan keyin ancha o'zim yelkamdan yuk ag'darildi, chunki ancha mas'uliyat kutib turardi. 10 oylik bootcamp, oiladan bo'lgan ishonch, hammasini ustozlardan bo'lgan ishonchlarni oqlash uchun shu bittagina final intervyu bizni ishimizni hal qilardi. Omadimiz kelib, bu final intervyudan deyarli hammamiz o'tdik. Shu PDP talabalari, do'stlarim, hammamiz muvaffaqiyatli tamomladik. Bundan keyin bizga
tezda bizga taklif keldi. Ya'ni ishga qabul qilishga junior stekka qabul qilishga biz 4 ta yaqin do'stlarim bilan bordik. Shunda bizga birinchi zamonaviy texnologiya tarqatilardi. Eng quvonarlisi dars paytimizda Ahroraga ham IPAM Systems'da dasturchi ishlaydi. Ularga berilgan kompyuterni biz havas qilib o'sha olishni maqsad qilardik. Shunda biz offerlayotgan paytimizda bizga qo'limizga berilgan kompyuterni shuni ochib qaraganimizda bir xil avlod bo'lganini ko'rib, orzularimiz ushalganini tushunib yetdik. Shundan keyin bizga zamonaviy texnologiyalar berildi hamda loyihalarga qo'shildik. Kuchli jamoalar bilan hozirda ish olib boryapmiz. Shu tarzda biz IPAM'ga kirdik. Rahmat. Keyingi dasturchimiz biz Abdulloh akamiz gapirib o'tadilar. Rahmat. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Abdulloh. Hozirda IPAM kompaniyasida JavaScript stekda software engineer bo'lib ishlayman. Uje taxminan 1 yildan oshdi IPAM'ga kirganimga. Men o'zim storyimni kollejdagi vaqtimdan boshlamoqchiman. Kollejda o'qib yurganimda o'zi kollejda ham dasturchi yo'nalishida o'qiganman, lekin dasturlashni yaxshi o'rganmaganman, qunt bilan kirishmaganman. I plus kollejdan tashqari part-time boshqa yerda ham ishlaganman. U ishim ishlab chiqarishda, mebel ishlab chiqarishda ishlaganman va o'sha o'zimni ishim yoqmasligini boshlagan o'zimga, ya'ni o'zimni boshqa ko'proq narsalarga qurbim yetadi, kuchim yetadi deb his qilishni boshlaganman va o'sha uni именно dasturlashga bag'ishlashga boshlaganman o'sha kuchimni. Undan keyin o'sha qaysi universitetga kirishim, nimalar qilishlarimni o'ylab ko'rganman va o'sha Toshkent axborot texnologiya universitetiga topshirishga qaror qabul qilganman va orada dasturlash haqida har xil webinarlarga ham borib yurardim. O'shanda именно PDP'ga ham bir marta borganman. Odil aka o'zlari bir speech qilib bergan edi dasturlash haqida. Nima qilishadi ular? Unda ofisligi anaqa sirk tarafda edi. Ketganda ham adashib o'sha yerga borib qolman. Keyin buyoqqa qaytib keldim. Keyin universitetga topshirayotganda ham именно dasturiy injiniering fakultetiga topshiraman deb anaqa qilganman, chunki tanishlarim aytardi, boshqa fakultetga topshir, pastroq ball bo'ladi desa yo men boshqa fakultetga kirsam dasturchi bo'lmay qolaman deb o'ylardim, negadir bilmayman. Va o'sha universitetga kirganimdan keyin o'sha birinchi semestr o'tgan, o'sha polni basicslarni o'tganmiz, computer science basics, endi dasturlashni o'rganishni boshlaganmiz va kursdoshim o'sha RS School, ya'ni Rolling Scope School degan kurs haqida taklif bergan. U kurs asosan JavaScript va frontend bo'yicha ko'p kursligi bor ularni. Frontenddan tashqari Node.js, Android ko'p kursligi bor. Hamma kurslar onlayn, free of charge, hech kim hech qanaqa pul to'lamaydi va u yerda hamma narsa volontyorski anaqaga qurilgan, ya'ni ko'p volontyorlarni ko'p qismi IPAM'da ishlaydi va IPAM'dan tashqari boshqa kompaniyada ishlaydigan volontyorlar ham bor, lekin ko'proq IPAM'da ishlaydigan, o'sha danniy moment IPAM'da ishlaydigan software engineerlar bo'lishadi va именно men topshirgan kurs, ya'ni JavaScript frontend ikkita qismdan iborat edi o'sha men topshirgan payt. Birinchi qismda polni faqat self study bo'ladi, faqat o'zingiz o'rganasizlar, qanaqadir lecture'lar bo'ladi, YouTube'da streamlar bo'ladi va undan keyin ikkinchi stajga o'tayotganda hammaga mentorlar berishadi va mentorlar intervyu qilib olishadi. Umuman kurs davomida kamida ikkita intervyu o'tiriladi, xuddi real intervyuga o'xshab experience to'plash uchun yordam berishadi. Birinchi intervyuda o'sha birinchi kursda birinchi qismda bo'lgan narsalar bo'ladi, keyin ikkinchisida polni уже ishga tayyorlanadigan intervyu bo'ladi. Birinchi rangga yozilganimda, ya'ni birinchi boshlanishiga, ya'ni men uchun birinchi bo'lganda ham universitet bo'lgan, ham o'sha kurs ikkalasini manage qilishga apply olmaganman, ya'ni menda o'xshamagan, ya'ni vaqtimni to'g'ri taqsimlay olmaganman. Shuni hisobiga ikkalasidan bittasini tanlashim kerak edi va men universitetda davom ettirib, plus kursni yana o'zim
müstakil ravishda davom ettiraman deganman, uni to'xtatib turib, ya'ni o'sha ketayotgan ranni to'xtatib turib va o'zim müstakil o'qishni davom etganman. Keyin o'zi kursi o'zi 1 yilda 2 marta bo'ladi. Har 6 oyda i plus har 6 oyda yangi kurs boshlanganda plan bilan chiqishadi. Ya'ni bitta plan 2 marta qaytarilmaydi. Masalan, qaysidir universitetlarda bitta plan bilan ko'p o'tirsa, ular har 6 oyda yangi plan bilan chiqishadi. Keyingi o'qish boshlanganda yana kursga yozilganman. Ikkinchi martasida buni sizda to'shni tugataman, aniq tugataman, qurilma yetadi deb o'zimni aniq qilganman va kurs juda ham qiziq bo'lgan. Yana va kurs oxirida juda ham qiziq bir final taskimiz, ya'ni final anaqa zadaniyamiz team bilan ishlash bo'lgan. Ya'ni kursni o'zi butun dunyo bo'yicha anaqa qiladi va jamoadoshlarni jamoada 4 ta odam bo'lganmiz va 4 talamiz har xil anaqadamiz, davlat tilidamiz. Yo'q, ikkitasi Rossiyadan, bittasi Belarusiyadan va men O'zbekistondan 4 ta odam jamoa bo'lib bitta proyekt qilganmiz. U proyekt veb o'yin edi. Juda ham katta proyekt bo'lgan va qiziq bo'lgan. O'sha proyekt davomida juda ham ko'p experience'larga ega bo'lganman. O'sha team bilan ishlaganmiz, polni Scrum anaqalarga hammasiga rioya qilib, hamma o'zini kodini review qiladi. Ya'ni jamoadoshlar kamida 2 ta odam review qilib berish kerak. Merch bo'lishidan oldin xuddi real projectda ishlaganmiz va undan keyin kurs tugagandan keyin o'sha kurs koordinatorlari ko'pchilik EPAM'da ishlaydi deganimda taklif qilishgan EPAM'ga intervyu topshirib ko'rishga va EPAM'ga o'sha men o'shanda o'ylaganmiz, biz просто intervyu topshirib ko'rishdan maqsad real intervyu degi experience to'plab olish uchun, ya'ni qanaqa bo'lishini ko'rib olish uchun, protsesslarni ko'rib olish uchun taklif qilishyapti deb o'ylaganmiz va intervyudan o'tgandan keyin o'sha rostakasini feedback berishgan, xuddi ishga topshirganda qanaqa feedback beradigan bo'lsa, i u feedbackdan keyin offer kelmagan, lekin laboratoriyaga yoki ishga i bir muncha vaqt bu to'xtab turgan va men uni to'xtab qolmasligiga harakat qilib, o'zim alohida yana kurslarga o'qib, React, boshqa library'larni o'rganib, qanaqadir pet projectlar qilishga harakat qilganman. Bir nechta pet project qilganman va keyin ular aloqaga chiqishgan, o'sha experience, ya'ni ish tajribasi yetmasligi sababi bilan ishga emas, laboratoriyaga taklif qilamiz deyishgan va o'sha laboratoriyaga taklif bo'lgan. Va laboratoriyada, EPAM laboratoriyasida yana boshqa treninglar o'tganmiz, kurslar, bir nechta pet projectlar qilganmiz, yana i trening davomida React va Node.js ni treninglar bo'lgan va o'sha har trening oxirida qanaqadir kattaroq task berishgan bizga i o'sha xuddi projectga o'xshagan bir kattaroq project bo'lgan va ularni topshirgandan keyin ularga har xil anaqa scorelar qo'yib berishardi. O'sha EPAM o'zida ishlaydigan software engineerlar va laboratoriya tugagandan keyin yana intervyuga taklif qilishgan va o'sha final intervyudan keyin job offer kelgan va ishga qabul qilganmiz va 1 yil davomida EPAM'da ishlaymiz. Keyingi speakerimiz Muslimbek. Assalomu alaykum. Ancha bo'lgan ekan Beksaga birga chiqmaganiga. Bu yerda meni yaqindan taniydiganlar bormi? Ya o'zi ko'rganlar to'g'rimi? Bu masa hozir zerikdinglar, bir yangilik bilan boshlayman. Hammaga yangilik bo'lsa kerak. Birinchi o'zimni tanishtiraman. Qaranglar, ismim Muslim, familiyam Aktamov. Yaqindagina tugatganman, e'tibor bersanglar mana 07/2022. Shu yoqda yurgandim. Xo'sh, bu ko'pchilik aytayapti, 3 yil, 4 yildan beri shu industry experience bo'yicha yuribman deydi. Menda bor yo'g'i 1 yilcha bo'ldi adashmasam. Ya'ni IT sohasiga kirib kelishim PDP bilan bo'lgan. Ishga kirishim PDP'dan chiqib ketishim bilan bo'lgan. Ya'ni unaqa katta experience bilan emas. Boshlanishidan aytaman. Qisqa qilib gapiraman deya olmayman, chunki bu yerda ko'proq anaqa bo'lganda. Ha, bo'ldi. Hozir dal momentda software engineerman, JavaScript'da. Xo'sh, nima bo'ldi? Birinchi bo'lib Unicorn'ga qabul qilingandan keyin
hiç qanaqa ish haqida o'ylamaganman boshlanishida. Qanaqadir o'sha bilimni yig'ib olish bo'yicha bo'lgan. Birinchi bari Fox. Keyin bu yerda agar bootcampda o'qiydiganlar bo'lsa, bootcampda o'qishda 10 oylik kursda 6-chi va 8-chi oy o'rtalig'i bo'ladi yoki 7-chi va 9-chi oy o'rtalig'i boyaki searching job degan davr bo'ladi. O'sha vaqtda hech kim anaqa kitob ham o'qimaydi, hech kim bir proyekt ham kam yozadi, faqat rekruter bilan ish bo'lib qoladi. O'shanaqa davr bo'lgan, men o'zim boshimdan ham, ya'ni men hech qanaqa EPAM'da labi haqida eshitmaganman. Eshitganman u qiziqmay yurgan vaqtim bo'lgan. Lekin qiziqishga nima sabab bo'lgan? 6-oy unicorn o'qiyapsiz, taktay qarzga o'qiyapsiz. 6-7-oy shunaqa davr bo'ladi-da, darsga kelib yurasiz. Ertasi kuni kimdir yo'qolib qoladi-da. Siz bilan dars qilgan bola. Keyin surishtirsiz, qatkada shekirgan bola. Bu ana o'sha 7 bilan 9-oy ruhiy bosim oyi deyiladi. Bootcamplarda yana bilmadim. Biz o'qiganda shunaqa edi. O'sha vaqtda 4-chi etajda coworking xonada chiqdim. Adashmasam LinkedIn platforma to'ldirayotdim. Shu vaqtda bir bola qizarib kirib keldi. Da kirganda 2-chi qatormidi o'tirdi-da. Ha, keldim. Anaqada intervyudan chiqdim dedi. Qanaqa intervyu ekan dedim. EPAM'da labiga intervyu topshirdim dedi. Keyin savollar ro'yxat bo'lib savollarni ko'rdim dedi. Unaqa vahimamas ekan, o'rtacha ekan dedim dedi. Ertasi kuni keldim dedi. Sarvar ekan kontaktini topib anaqa rezyume jo'natganman. Da Sarvar ekan men junior topshirmoqchiman deganman. Keyin Sarvar ekan menga o'zi junior rekruter alohida u kishining kontaktini bergan. U kishi mana rezyumimni ko'rib Sarvarga qaytarib tashlagan. Siz yoki labga topshirsangiz bo'ladi, bizaga hozir sizni bilim darajangizda joy yo'q deb. Shu bilan labga intervyu bo'lgan. Intervyudan o'tib xursand bo'lib ketganman. GDTB 6-oyga to'g'ri kelyapti o'qishimiz. 6 yoki 7-oy. Suhbat o'tdi. O'sha suhbat o'tishga joyida bitta qiziq voqea bo'lgan. O'sha vaqtda bir GDTB 100 odam topshirdi dedi. Har kuni topshiradi labga. Chunki bildi PDP labga olinayotganini EPAM tomonidan. Ertalab topshirganman, menga Sarvar aka abitdan keyin yozgan. Bir 4 soat yoki 5 soat o'z darsda o'tiribman. Sherigim bilan topshirganmiz, sherigimga 15 kunda ham javob kelmadi. Ya'ni o'sha rizq to'g'ri kelib qolgan joyi bo'lgan. Hozir sherigim endi Fido biznesda ishlayapti, uning rizqi boshqa joyda ekan. Shunda Sarvar aka bilan gaplashganimda, nimaga EPAM'ga kirmoqchisiz degan shunaqa savoli bo'lgan rekruterski. Shunda aka oldindan zo'r joyda yashashdi yo zo'r joyda o'qishni plan qilganman. Endi zo'rroq bo'lsa ham mana PDP'da o'qiyapman deganman. Keyin ana zo'r joyda ishlamoqchiman. Hozir O'zbekistonda zo'rlardan bittasi EPAM deganimda, no bezatga rezyum qabul qilib qolib, intervyuga o'tkazganlar. Intervyu qo'yib berishi ham boya aytgan joy mana shaffof hamma kompaniya demayman, ayrim kompaniyalar nimadir anonsi bor. Ya'ni o'sha employer ishchi kompaniyani vaqtiga qarab moslashish kerak, ko'p narsa bilasizlar. Bizani ishlamiz mana shu vaqtda vaqti bor, shu vaqtda intervyu keling deydi. Intervyumni vaqtini 3 marta o'zgartirib bergan. Mandak sabablar bo'yicha ayrim vaqtlar endi shunaqa vaziyat bo'lib 3 martada ham gigant EPAM degan kompaniya turibdi. 6 oy o'qigan qayerdadir student turibdi. Ya'ni mani vaqtimga intervyuni moslashtirib berilgan, o'sha bitta men uchun bir respekt bo'lgan. O'sha joydan o'zimga feedback olganman. 3-chi marta intervyum vaqti o'zgarganda intervyu topshirganman. Javobi chiqdi bir haftalardan keyinmidi. Bu Navruzdagi anaqa oddiqdan keyin bo'lgan narsa. Keyin qaytib kelgandan keyin zo'r labga o'tganman, lab boshlangan. Mana 4-oyda boshlaganmiz labni. Lab 3 oydan bizda oshdi, 3 oydan oshgan vaqti. Endi lab davomida qiziq narsa degan joyi yo'q. Prosta yerda task bo'ladi, to'la o'sha task bo'yicha ishlanadi. Labni bitta plus tomoni bo'lgani endi bu yerda hozir ko'pchilik faqat ishga topshirmoqchi bo'lganlar uchun aytaman. Endi u hamma shukr, to'g'rimi? Auditoriya. Lokalni bironta kompaniyaga suhbatga borsangiz, hayot mamot vaqt anaqangiz, darajangiz 1 soat 1.5 soatda hal bo'lib qoladi. Chunki sizga bir marta intervyuga imkoniyat beriladi. 2-chi marta rekruterga chiqsangiz, siz bilan bog'langanmiz degan joy bo'ladi, to'g'rimi? Xuddi oldin 1 avgustda hal bo'lib ketardi, abitgacha hamma narsa. Shunaqa. EPAM labda bitta yaxshi tomoni bor. 4 modul tugatganman lab davomida, 11 marta ekzamen bo'lgan. Har bitta modulda 3-tadan, oxirgi modulda 2-ta. Ya'ni sizda 11 marta birga bir ekzamen topshirish imkoniyati, 11 martada o'zi final intervyuga ruhan ham, jismonan ham bir holatingizni moslab olasiz-da. Ya'ni har bitta modulda bu yerda demo, code review, oxirgi intervyusi ham bor. Shu tomondan labni bitirib chiqqanim, bu yoq aytgandek soft skillga zo'r ta'sir qilgan.
Yani eğer labda bitirmezsen, o işe bilimim bulup durup, İPAM GPT'de topşırganımda mojda interiyodun yıkılgen buluşu mümkündü. Lekin ikinci imkaniyat berilmasin. Xoş, lab tugadi. Lab tugashidan bitta yana qiziq narsani aytaman. Final interview bo'lish kerak. Ikkita senior developer menga qo'yilgan, final interviewni olish kerak. O'shalarning bittasi labga ham interview qilgan ekanman. Ko'rdimda, keyin final interview tugadi. Uka, bironta gapingiz bormi deganda, bitta iltimosim bor dedim. Nima dedi? Siz menga omadli kelyapsiz, middle-ga o'tayotgan deb suhbat olayin dedi. Keyin aka aytdilar, bo'ldi, agar to'g'ri kelib qolsa xursand bo'laman dedi. Shu bilan mana Xudoga shukr, mana 8-chi oydan beri software engineer bo'lib ishlayapman. Bir oydan oshib qoldi. Xo'sh, nima demoqchiman? Labni plus tomoni, siz taskizni senior yoki middle developerga to'g'ridan-to'g'ri topshirasiz. Clean code jihatdan juda o'zimga ko'p feedback olganman. Bir nima deydi? Hammaning qo'lidan kod yozish keladi. PDP'ga kelishdan oldin ham ko'pchilik kod yozgan, lekin o'sha kodni to'g'rilab yozish hammaning qo'lidan kelmaydi. O'sha holatda, ya'ni ayrim holatlar bo'lgan, hamma yerda method yaratadi, frontend yoki backend bo'lishi mumkin, funksiya yoki method. O'zimni methodimni nomini alishtirishgan vaqti bo'lgan. Methodni nomigacha e'tibor berib, sizni oddiy siz labdasiz, hali yerdan chiqasmi yo'qmi, ona emas. Siz IPAM'ga umuman foyda ham keltirganingiz yo'q. O'sha paytda sizda metodingizni nomini alishtir deydigan mentor borligi bu zo'r laboratoriyada. Men o'zim 3tacha mentor, 3tacha injener bilan ishlaganman laboratoriya davomida, bizga mentor qilib qo'yilgan. Zo'r. Mazza qilasiz. Realni bir ikkita proyekt qilganmiz, oxirida o'shani AWS'ga ham qo'yib berganmiz. Adashmasam, hamma qiziq joyi shu. Boya aytganimda, industry experience unchalik ko'p emas, 1 yilcha bo'ldi. Xudo bergan rizq bo'yicha hozir mana shu IPAM'da injener ishlayapman. Rahmat kattakon menga. Barchaga kattakon rahmat eshitganlar uchun. Endi esa savol-javob sessiyamiz bo'ladi. Hozir stulni yaxshilab to'g'rilab olsak, sizlarda savollar bo'lsa, treningga oid, webga oid savollar bo'lsa, bemalol bersanglar bo'ladi. Assalomu alaykum. Tashrif uchun rahmat. Ko'rib turganimizda juda ham xursandmiz. Mana asosan savolim, adashmasam Shahboz aka to'g'rimi? Ismingiz? Shirz aka, uzr, katta aka. Hozir aytdingizki, EPAM'ga kirganingizda 1 yil bo'lib qoldi-da. Shunda siz middle darajaga erishgan ekansiz. Shu menga juda ham qiziq bo'ldi. Qisqacha iloji bo'lsa, qanaqa bo'ldi middle-ga o'tishingiz? Bizaga aytishganki, juniordan middle-ga o'tish kamida 2-3 yil oladi deb o'rgatishgan. O'rgatishmagan, chunki aytishgan. Shuni qiziq bo'ldi. Agar iloji bo'lsa javob bersangiz. Xo'p, savolingiz uchun avvalambor rahmat. Demak, EPAM'da juniordan middle darajasiga chiqish qanaqa bo'ladi? Demak, o'zini ichki talablari bor. Ichki talablarni demak, bemalol shu yerda ham ayta olaman. Demak, EPAM'da juniordan middle'ga chiqishning asosiy bitta ichki talablaridan bittasi kamida 6 oydan 12 oygacha bo'lgan production experience, ya'ni 6 oydan 12 oygacha bo'lgan oraliqda siz aniq biron bir proyektda ishlagan bo'lishingiz kerak va shunchaki ishlab emas, o'zingizni ko'rsata bilishingiz kerak. EPAM'ning ichida o'zini portallari bor, har xil. Misol uchun bittasi feedback portal. Feedback portalda o'sha proyektingizda ishlaganingizda ulardan feedback keladi. Misol uchun aytaylik, proyekt menejerdan keladi yoki biron bir EPAM outsource kompaniya bo'lgani uchun biron bir boshqa kompaniya EPAM'ga proyekt qildiryapti va o'sha kompaniyaning menejeri tomonidan ham sizga demak feedback keladi. Ya'ni shunchaki proyektda qatnashib hech narsa qilmasangiz yaxshi feedback ololmaysiz-da. Ya'ni bu narsa ko'proq o'zingizga bog'liq. Demak, maqsadingiz shuncha oraliqda middle-ga chiqmoqchimisiz? Sizning maqsadingiz demak, o'sha 6 oydan 12 oygacha bo'lgan production experience olishingiz. Bu birinchisi, ikkinchisi o'sha haqiqiy o'sha proyektda o'zingizni ko'rsata bilishingiz. Va o'sha yaxshi feedbacklardan keyin, demak, EPAM'da, demak, Sarvar aka aytib o'tganlardek, har bir kishiga RM, resource manager biriktiriladi. Demak, middle-ga o'tmoqchimisiz? RM bilan demak, suhbatlashasiz, sizga kerakli bo'lgan yo'l-yo'rini ko'rsatadi. Va EPAM'da yana bitta portali bor, hozir Level Up, de? Level Up. Shunaqa Level Up degan portali bor. O'sha portalda o'zingiz undan keyingi pozitsiyangizni belgilasangiz, sizga qanaqa bilimlar kerakligini ko'rsatib turadi. Demak, o'sha vaqt davomida shu bilimlarni oshirib borasiz va RM bilan
maslahatlashasiz ve o'zingizdagi kamchiliklar to'g'rilab, EPAM'da ichida ichki suhbat bo'ladi. O'sha ichki suhbatda o'z demak yaxshi o'tsangiz, demak middle ga o'tib olishingiz mumkin 6-12 oy ichida. Shu javob. Bu yerda RM deganda bizni odatda ko'pchilik o'rganib qolgan menejer emasdi. Resurs menejer aynan sizga yo'l-yo'riq ko'rsatish va o'zingiz karyerangizda umuman ishlaringizda yordam berish uchun biriktirilgan odam hisoblanadi. Ya'ni sizga imonni kerakli resurslarni yetkazib beruvchi odam hisoblanadi. Shuning uchun ham resurs menejer bilan maslahatlashish sizga aynan LabLab uchun umuman karyerangiz uchun juda ham foydali bo'lishi mumkin. Keyin RM ham обязательно software engineer. U qanaqadir product manager emas. Software engineer. Sizdan level yuqoriroq bo'lgan. Shu. Javob. Rahmat. Assalomu alaykum, tashrif uchun. Savolim shundan iborat edi. Masalan, biz guruh bilan iTransition degan kompaniyaga stajirovkaga kirgandik. O'zi sentyabr 15 sentyabrdan boshlanish kerak edi. Lekin 2 kun yo 3 kun qolganda bizga aytishdi, do'sto, bizni shu kompaniya, shu departament qiziqish yo'q Java, именно Java yo'nalishi bo'yicha xohlasangiz .net ga o'ting, .net dan boshlanadi yaqinda deb stajirovkani cho'zdirishdi 1-2 oyga. Savolim shundan iboratki, EPAM'da hozir Java'ga qiziqish qanday, talab qanday, EPAM ichidagi bozorda yo keyinchalik qanday bo'ladi? Bozor kuzatib yuribmiz. Именно Java'ga qandaydir talab pasaygandek ko'rindi bizga, chunki .net'da boshqa kompaniya, masalan ITChart degan kompaniyalarda ham, boshqa joylarda ham internshiplar, juniorlarga talab kuchaydi. Balkim bu Java'chi ko'paygandanmi deb o'ylab qoldik. Savol uchun rahmat. Ha, savol uchun rahmat. Agarda treningni almashtirish bo'lsa, скорее всего, u joyda sizda trening nulboydan yoki shunga yaqin holatdan boshlansa kerak. Shuning uchun ham tilni o'zgartirish unchalik qiyin bo'lmaydi boshda. Agarda IT fundamentals va computer science basics bo'yicha bilimlaringiz bo'lsa, aynan Java yo'nalishi bo'yicha talab bu bo'yicha shuni aytishim mumkin. Agarda o'zingiz sohangizda yaxshi bilimingiz bo'lsa, o'zi umuman misol uchun shunaqa narsa bo'lishi mumkin, aytingiz javobchilar ko'payib ketgan bo'lishi mumkin deb. Lekin o'zimni shaxsiy fikrim bo'yicha, agarda bozorda qanchalik ko'p shu yo'nalish bo'yicha ustalar bo'lsa, shuncha ko'p proyekt ham keladi. Misol uchun oddiy misol qilib keltiradigan bo'lsak, sizda misol uchun yetarlicha pul bor va narsa xarid qilmoqchisiz. Siz kichikroq magazinga kirasizmi yoki katta supermarketga kirasizmi? Shundan kelib chiqib, misol uchun chunki supermarketda ancha ko'proq taklif bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham misol uchun dasturchilar ko'p bo'lgan taqdirda ham shu dasturchilarga yarasha ko'p holatlarda yetarli proyektlar ham bo'ladi. Bu yo'nalish bo'yicha misol uchun aynan qaysi kompaniyalarni talablaridan kelib chiqib qaror qilmaslikni maslahat beraman, chunki misol uchun qaysi kompaniya ancha oldinroq Java bo'yicha boshlagan bo'lib, hozirgi paytda yetarlicha Java-chilar bo'lishi mumkin yoki aynan shu yo'nalish bo'yicha ularda yetarli mentorlar bo'lmasligi mumkin, shuning uchun ham to'xtatib qo'ygan bo'lishi mumkin vaqtinchalik. Но keyinchalik u kompaniya yana скорее всего ko'p holatlarda yana qaytadan o'qishni boshlashi mumkin. Va misol uchun agarda o'zingiz Java'ga juda ham qiziqsangiz, lekin bozor talabi bo'yicha .net o'rganishni boshlasangiz, .net tugatguningizcha yana Java ochilib qolishi mumkin va .net tugab qolishi mumkin. Shuning uchun ham va o'zingizdan motivatsiya tushib ketadi, chunki yo'nalishni almashtirib har safar almashtirganingiz uchun. Shuning uchun ham sizga aynan Java yo'nalishi bo'yicha qiziqishingiz bo'lsa, shu yo'nalish bo'yicha ko'proq o'qib turib, agarda misol uchun hozirgi paytda sal muammo bo'lgan bo'lsa, yana ham bilimingizni oshirib turib, aynan qayerda muammo yoki aynan nimalar bo'yicha ko'tarishingiz kerakligini bilib olib turib, yana ham o'zingiz ustingizda ishlashingizni maslahat berardim. Ikkinchi savol ham bor edi. Masalan, hozir bu yerda software engineerlar o'tirishibdi. Man labdan tortib ishgacha hozir shunday savol shundan iborat edi. Biz hozir o'qib kelayotgan anulaga qanday maslahat berasiz? Qaysi anuga ko'proq fokus qaratishi? Masalan, core qismigami yo texnologiya o'rganishgami, problem solving yoki algoritm ishlashgami? Masalan, hozir ish davomida mana shuni
qattiqroq o'rganmagan ekanman, masalan spring frameworkni kuchliroq o'rganmagan ekanman degan qandaydir regulatorlar bo'lganmi degan shunday savol bor. Texnologiyalar bo'yicha Java Core va boshqasi umuman olganda dasturchi sifatida siz shunday ham bilishingiz kerak. Software engineer sifatida aytaylik Java Core, Java Advanced yoki aytaylik Spring frameworklarda shunday ham bilishingiz kerak. Unga e'tibor beraymi, bermaymi deb o'zingizga savol qo'ya olmaysiz. Lekin junior sifatida ish boshlar ekansiz, sizdan juda yuqori leveldagi technical skill talab qilinmaydi. Misol uchun aytaylik junior sifatida ishga kiryapsiz, sizga misol uchun Kafka bilan ishlaganmisan, misol uchun-da, yoki microservice design pattern tushuntirib ber. Siz juniorga topshiryapsiz, middle yoki seniorga emas. Shuning uchun sizga unaqa savollar bo'lmaydi. Demak, o'sha IT akademiyada o'rgatilayotgan asosiy core bilimlarni, demak, kuchli egallash, agar niyatingiz junior software engineer sifatida ishga kirish bo'lsa va bir narsani aytish kerak, EPAM'da algoritmga keladigan bo'lsa, algoritm bo'yicha unaqa lead code yoki mana brace force search shunaqa kabi unaqa savollar ko'p berilmaydi, to'g'risi. Lekin savol beriladiki, aytaylik o'sha SQL dan bo'lishi mumkin. O'sha suhbatda-da, intervyuda, query-da o'sha biron bir narsani chiqarib beradigan query yozib ber. Yoki aytaylik Java bo'yicha masala beriladiki, to'g'risini aytish kerak, lead code darajasida bo'lmaydi. Lekin misol uchun coding bad, balki darsda ham qanaqadir algoritmik masalalar ishlab turgan bo'lsanglar kerak, aynan lead code'dan emas. Ana o'shanaqa algoritmik o'sha thinking, ya'ni o'ylashingiz, demak, yaxshi bo'lishi kerak. Lekin lead code darajasidagi savollar ko'p berilmaydi, to'g'risi. Assalomu alaykum hammaga. Men savolim Sarvarga aytdilar. Turli xil millatlar bilan ishlaymiz dedilar. Endi sizlar ishga kirgansizlar. Kirganda diskriminatsiya unaqa narsa bo'lmaydimi? Keyin yana bir so'ramoqchiman. Masalan, ishga kirganda biz, masalan, xudo xolasi biz kirsak, qanaqa stresslarga tayyor turishimiz kerak ish davomida? Endi ishda qana stresslar, depressiya bo'ladi, to'g'rimi? Sizlar ham endi student bo'lib kirgansizlar. Shu bizga shuni ulasha olasizlarmi? Savol uchun rahmat. So'z oldida aytmoqchimanki, umuman har bitta xodim student bo'ladimi yoki ishga kiradimi? Boshida onboarding protsess bo'ladi, ya'ni kompaniya bilan tanish protsessi bo'ladi. Va shu yerda har bitta odam imzo chekadi. Hech qanaqa holatda hech kimni millatidan yoki etnik yoki dini bo'yicha yoki millati bo'yicha yoki jinsi bo'yicha umuman diskriminatsiya qilishga haqqi yo'q va diskriminatsiya qilmayman deb qo'l qo'yadi va bu asosiy talablardan hisoblanadi. Chunki aytib o'tirgandek, multicultural muhit bo'ladi sizda. Shuning uchun ham siz har bitta millat bilan boshqa millat bo'ladimi, boshqa din bo'ladimi ishlay olishingiz kerak. Shuning uchun ham diskriminatsiya qilmaslik haqida qo'l qo'yadi va shu masalada stresslar bo'yicha, misol uchun ko'pchilikda, misol uchun ba'zi odamlarda shunaqa o'y bo'lishi mumkin, misol uchun bitta davlatdagi odamlar bilimi pastroq bo'lishi mumkin, shuning uchun shunga shunaqa bo'ladi. Boshqa davlatdagilar albatta balandda bo'ladi. Yo'q. Misol uchun Toshkentdagi ofisda ham ancha juda ham bilimlari ko'p senior dasturchilar bor va o'zining ustalari bor. Umuman boshqa ofislarda ham shunaqa. Misol uchun agarda O'zbekistondan bo'lmasa, relokatsiya qilib ishlatgan bo'lishi mumkin. Yoki O'zbekistondan ham juda ham ko'p bilimi kuchli xodimlarimiz bor. Shuning uchun ham lokatsiyaga qarab turib yoki millatiga qarab turib yoki boshqa narsaga qarab turib diskriminatsiya qilish umuman kompaniyani o'zini policy'siga ham qarshi hisoblanadi va umuman mantiqsiz hisoblanadi. Ishdagi stress to'g'risini aytaman. Menda bunaqa holat bo'lmagan, shunaqa stress bo'lmagan. To'g'ri, endi qanaqa stress bo'lishi mumkin? O'sha aytaylik proyektga qo'shildingiz. O'sha boshida turli millatlar bilan, demak, muloqot qilishingiz to'g'ri keladi, turli millat inson vakillari bilan va shuningdek proyektga kirishib ketguncha qanaqadir stresslar bo'lishi mumkin. Chunki o'sha proyektga qo'shilganingizda boshida hech qanaqa tushuncha bo'lmaydi va sizda hali production experience yo'q. Agar junior sifatida ishga kirsangizda, o'sha vaqtda boshida rost qiynalasiz. O'sha proyektni hazm qilib olguncha
qanaqa texnologiyalar ishlatilgan o'shalarni o'rganib olguncha va o'sha haqiqiy production experience his qilguningizcha rostdan qiynalish bo'ladi, lekin buni stress deb aytib bo'lmaydi to'g'risi. Shunchaki o'z ustingizda ko'proq shug'ullanasiz, moslashib ketaverasiz shu. Alambar, assalomu alaykum. Ano boshida slaydda boshida offline kurslarimiz ham haqida o'sha ozgina tushuncha bersangiz yaxshi bo'lardi. Da, savol uchun rahmat. IPAM kompaniyasida treninglar bir necha xil bo'ladi. Bu onlayn bo'lishi mumkin, offline yoki blend formatda bo'lishi mumkin. Onlayn kurslar bu trening portalida registratsiya qilganingizdan keyin self-study yoki mentor bilan bo'lishi mumkin. Bu onlayn tarzda o'tadi va lekin studentlardan haftasiga kamida 20 soat vaqt ajratishini talab qilamiz. Chunki o'rganish materiallari bo'ladi, agar mentor bilan bo'ladigan bo'lsa уже mentor bilan ham ko'rish uchun, savollar berish uchun, agar proyekt bo'ladigan bo'lsa, proyektda qatnasha olishi kerak bo'ladi. Offline treninglar birorta IPAM kompaniyasining o'zida ham bo'lishi mumkin yoki birorta universitet bilan hamkorlikda shu universitetning bazasida bo'lishi ham mumkin. Masalan, uchun Farxbek aynan bizni offline treningni bitirgan Java yo'nalish bo'yicha va offline treningni tugatgandan keyin ham, onlayn treningni tugatgandan keyin ham ularni laboratoriyaga ko'rib chiqish imkoniyatimiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Tashrif uchun rahmat. Men hozir treningda 4-chi moduldaman. Bizaga Java C modul tugagach general interview qo'yilgan. Savolim shu to'g'risida nimalar bo'ladi? Technical savollar bo'ladimi general interviewda yoki faqat soft skill to'g'risidami? Savol uchun rahmat. General interviewda asosan sizni ingliz tilingiz ko'rilishi mumkin, ingliz tili va soft skill'larga e'tibor beriladi, chunki qanchalik siz imna IPAM'ga mos kelishingiz mumkin va bundan tashqari sizdan asosan o'z haqingizda ma'lumotlar so'raladi. Misol uchun sizda tajriba bo'lsa, tajribangiz haqida so'ralishi mumkin yoki qanaqadir uje bilimlaringiz bo'lsa, javob bo'yicha shular bo'yicha savollar bo'lishi mumkin. Va misol uchun ba'zi holatlar bo'lishi mumkin, studentning o'zi uje ancha yetarli bilimi bor va uje misol uchun tajribasi ham bor, lekin treningga topshirib ko'rgan. Bu holatlarda student ba'zi holatlarda как бы boshqa texnik intervyu topshirib ko'rishi ham misol uchun rekomendatsiya berilishi mumkin. Shu narsalarni tekshirish uchun general intervyu o'tkaziladi. Keyin yana bitta savolim, 4-chi modulni vaqtida yakunlanmasa, 30 sentyabrgacha muhlat berilgan, lekin hali 35%. Da, deadline'lar asosan qattiq qaraladi, chunki misol uchun biror narsani vaqtida tugatishingiz, bu sizning qanchalik o'zingiz motivatsiya bor, qanchalik keyinchalik misol uchun stajirovkaga kirsangiz yoki ishga kirsangiz, qanchalik vaqtingizni ajrata olishingizni ko'rsatishi mumkin va sizning motivatsiyangizni ko'rsatishi mumkin. Va bu borada asosan laboratoriya hal qiladi, laboratoriyaning xodimlari qanchalik studentni misol uchun intilishi bor, shu narsalarga e'tibor beriladi. Va sizga deadline-gacha tugatishni maslahat beraman, highly advisable, chunki bu sizni ancha aynan qanchalik harakatingiz bor va qanchalik qiziqishingiz borligini ko'rsatishi mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. IPAM treningni online international scale-ga topshirgandim. Stage o'zi birga kelib qoldim. Lekin international-da, misol uchun international tugatgandan keyin labga topshirsam, u qanaqa bo'ladi? Toshkentdagiga topshirsam yana. Aytasiz, international mana emas, ya'ni vazifam emas deyapsiz. Shunga qanaqa qilsak bo'ladi? Ya'ni misol uchun treningda Toshkentdagi trening va international trening farqi bor-da baribir. Endi o'sha Toshkentdagi treningga qatnashish uchun qanaqa harakatlar qilsak bo'ladi? O'shani. Savol uchun rahmat. Aytganim, boshda so'ralgan savolda men nima nazarda tutgandim? Misol uchun, agarda trening O'zbekiston emas, boshqa lokatsiya uchun aynan ochilgan bo'lsa, bu holatda javobini bilmayman, lekin treninglar har xil formatda bo'lishi mumkin. Lokalni trening bo'lishi mumkin, cross-lokatsionni trening bo'lishi mumkin. Cross-lokatsionni trening deb, misol uchun, RSQ haqida aytib o'tildi. RSQ misol uchun cross-lokatsionni trening bo'ladi ko'p holatlarda. Va bunda har xil lokatsiyalardan bo'lishi mumkin. Lekin treningni tugatgandan keyin baribir misol uchun cross-lokatsionni bo'ladimi, lokalni trening bo'ladimi? Agarda bu treningdan keyin laboratoriya, ya'ni stajirovkani o'z nazarda tutsa, misol uchun cross-lokatsionni trening tugatganingizdan keyin ham yoki lokalni tugatganingizdan keyin ham texnik intervyuga kirishingiz mumkin bo'ladi. Agarda trening o'zi aynan treningdan keyin laboratoriyani nazarda tutsa, farqini to'g'risi
o'zim aniq bilmayman, chunki misol uchun lokal trening bo'lgan taqdirda ham siz mentoringiz O'zbekistondan emas, boshqa lokatsiyadan bo'lishi mumkin, lekin trening aynan O'zbekistondagi studentlarga bo'lishi mumkin. Bunda aynan IPAM'ni O'zbekistondagi ofisi qaysi yo'nalish bo'yicha trening ochmoqchi bo'lsa, yordam so'rashi mumkin boshqa lokatsiyadagi mentorlardan va ular yordam berib, o'qitishga yordam berishi mumkin. Endi lokal trening hali ochilish niyati yo'qmi? Toshkentda. Aynan qaysi yo'nalish bo'yicha? Java. Java yo'nalish bo'yicha shu yil o'zida bir necha ran ochdik Java bo'yicha va mana studentlar o'qiyotgan studentlar bor, bitirgan studentlar bor orasida. Xudo xolisa kelajakda ham ochish niyatimiz bor. Lekin treninglar bor Java bo'yicha. Assalomu alaykum. Ismim Elbek. O'sha boyagi savolni qaytadan bermoqchiman. Bu aytib o'tdi, international deb aytibdi. O'zi aslida u qanaqa trening edi? Java Training Centerga kirganda Java Development qavs ichida MGC School tomonidan berilgan. I ichiga kirib o'qisangiz, MGC School nima uchun aynan MGC School i qanaqa formatda bo'ladi? U self study formatidagi o'zi kurslar aslida 5 ta to'g'ri 0 stage va 4 ta stagedan iborat. O'sha undagi darslar oxirda trening tugashi bilan nimagadir boradimi shuni so'ramoqchi edim. Savol uchun rahmat. Aynan shu treningni nazar tutgandim. Bu haqida ma'lumotim yo'q. Aynan RSCO, MJC School bu qanaqadir IPAM'ning o'zidagi yoki umuman dasturchilar communitysi tomonidan tashkil qilingan trening bo'lishi mumkin. Bu holatda ular o'zini bitirgan studentlarini aynan nima taklif qiladi va qayerga taklif qilishi haqida meni aynan o'zimni ma'lumotim yo'q, chunki ular agarda studentlarini aynan misol uchun RSCO'ni bitirgandan keyin IPAM'ga taklif qiladigan bo'lsa, ko'rib chiqish imkoniyatimiz bor. Agar ular ko'rsatmasa, misol uchun menda umuman imkoniyat bo'lmaydi bu yerda kim o'qiyotgani yoki shunga o'xshagan ma'lumot olish uchun. Shuning uchun ham bu trening bo'yicha, misol uchun MJC bo'yicha aynan javob beruvchi rekruter kollegam bor, ularga email yozsangiz bo'ladi. Shu hozir mana shu email haqida ham qisqacha savolim bor-da. Email yoziladi, ko'pincha aynan rekruter kimligini topish qiyin-da. U yerda yoziladi, the person your mentor yoki the person to contact turadi. Aynan o'sha emailga yozganingizda yo u odam aynan kursga bog'liq odam bo'lib chiqib, sizni darsingizdan xabari yo'q odam bo'lib chiqadi, yo uni o'zini xabari yo'qda nima haqida ketayotganini. Shunaqa muammolar bo'lib turadi. I keyin uzr, men aynan shu stagelarni qilib chiqayotganligim uchun aytayapman. Stage 1 da 4-chi modulida adashmasam generic tipidagi tasklar qilib borish kerak u yerda. Aynan o'sha yerda bitta git project beriladi. Projectsiz metodlarni yozish kerak, boshqa i ularga qaytarib tashish berishingiz kerak. O'sha yerda gitga noto'g'ri yuklab qo'yishganmi? Gitda ichida hech nima yo'q. Agarda sizda aynan texnik muammolar bo'lgan bo'lsa, trening portalining o'zida support bor. Support yozsangiz bo'ladi. Поддержкаге aynan rekruter bo'yicha to'g'risi bu trening bo'yicha umuman ma'lumotim yo'q va boshqa rekruter javob beradi. Shu rekruterga yozib ko'rsangiz bo'ladi. Skorey всего u kollegamda hamkasbimda ma'lumot bor. Chunki boshlashdan oldin biz umuman trening bo'yicha ma'lumot olamiz va ma'lumot bo'ladi. IPAM e-learning, IPAM treningga aloqasi bormi? Da, IPAM learning bu aynan o'rganish uchun IPAM tomonidan yaratilgan platforma hisoblanadi. Ya'ni misol uchun modullarni o'rganib chiqish uchun onlayn platformada self learning uchun berilgan platforma hisoblanadi. Bu shunchaki o'rganish uchun hech qanaqa treningga aloqasi yo'q. Treninglar misol uchun self study treninglar aynan IPAM learningdan, IPAM learningdan qanaqadir modullar bo'lishi mumkin, tugatishingiz kerak bo'lgan. Yoki umuman mentor bilan trening bo'lsa ham, mentor ham sizga aynan maslahat beradi yoki zadanya berishi mumkin. Topshiriq berish mumkin, shu modullarni o'rganib chiqib, o'zingiz o'rganib chiqishingiz, keyin savollaringiz bo'lsa, kelib mentordan so'rash imkoniyati bo'ladi. Shunday, rahmat katta. Rahmat. Hi, name is Muhammad Yusuf. I'm already in the training process. We have completed 2 stages in the QA engineering stuff. And soon in the upcoming 2 weeks we will have laboratory interviews as well. And after we pass the interview successfully, the laboratory stage, will it be offline or online? Well, thank you for your,
For your question, to be honest, I'm not sure about the format of the training and laboratory, because it is up to the laboratory and discipline. For example, if you told me about QA engineering, right? For example, if they have a capacity or capability to teach you in offline format, then most likely it will be in offline format. But for example, if most of your mentors or your colleagues will be not from Uzbekistan, right? Or if they do not have that kind of capability for right now, most likely it will be in online format. But for example, some trainings and laboratories have an opportunity, for example, sometimes to make an offline meeting, and they will like have a Q&A session or, for example, some small workshops or something sort of this. So it is called a blended format. But for right now, I don't have that information whether it will be in online or offline format. I used to work in mobile development, to be honest. Then I decided to change into QA, kind of career change, right? And while I was working in mobile development, we used to have interview stuff and we used to have terminology, but not as much as in the QA. QA is like full of terminologies, like, you know, your brain rocks. And while we are having leave sessions with our mentors during the stages, I've been asked some questions. I know the answers, but I don't know the terminology. Like, it's kind of general question for everybody here. Like, is there any like kind of like how to say question to clarify what the interviewer is asking you? You know, like, you don't know the terminology, but you know the answer, right? So you want to clarify the question, but you just can't say no, right, for the answer. So what should a person being interviewed should do in this case? Well, thank you for your question. I guess you have so many terminologies because, for example, if you're a Java developer, right, software engineer, most likely you have one discipline, right? For example, yeah, of course, you'll have some knowledge in web development, right, and also working with databases. But most likely, for example, if you're a Java developer, you'll work with Java. But as a QA engineer, you'll work with Java, .NET, DevOps engineer, and also you have a project manager, right? And you need to know terminologies they are using. For example, when you're communicating, right, you do not communicate only with Java developer, you communicate with lots of people. That's why, in my personal opinion, you have so many terminologies. For example, I think it is highly advisable that you will learn these terminologies because it will be useful for you, not for the training or for the laboratory, but for your career as well. Because when you will become a real engineer, right, QA engineer, you will work with different people from different departments and from different disciplines. And for example, your knowledge will be crucial for you. Not, for example, your interest, but crucial will be your knowledge because you can understand what your colleague talking about, right? And you'll be able, for example, to express yourself and what do you think about the code, right? And also explain what's a problem or what's a good, what's bad, such kind of stuff. That's why I would recommend you to learn these terminologies. It's highly advisable. Yeah, I got it, but I couldn't get the answer for my question. Like, I got it. There's a, when we are in the first stage of the QA run, we had this book by Kulikov, right? I read the book, completed it, some chapters several times. When I get into the leave session with a mentor asks completely different thing, but it turns out to be the same thing as the book, you know? So I am doing what you are told, but still the same thing is happening in the practice. So, well, from my experience, I can say that mostly mentors are friendly. And for example, if you did not understand the question, you can just ask to clarify. For example, and when they're starting, for example, answering, right, you can say at the end or during the process, right, oh, I thought it's a different thing, and I knew like this kind of name of this thing, not the name that you told me. And most likely your mentor will understand you. So you can just clarify it. That's why we have mentors, and you're not in a real production, right? You are in the training, and that's why your mentors are real engineers, because they will give you, for example, real experience of working and learning. Not, for example, a teacher who never worked with this field, right, but has a theoretical knowledge.
they already have an experience in this field. That's why you can just ask and clarify and learn what this is. Most likely they will understand you. And in further 3 years, I'm going to pursue my education in cybersecurity as well. But when I was searching for EPAM Learn, the platform thing, I found it quite user-friendly, to be honest, compared to other platforms. Is there any like cybersecurity offers in the courses? And also, does EPAM offer any cybersecurity services internationally? Well, thank you for your question. And most likely there are trainings in cybersecurity in EPAM training, but not for the location of Uzbekistan. We have a web security training, and also there is a training in automated testing. And for example, yeah, it's a different training and different discipline. But for example, I think, for example, it can be a good base for you to learn cybersecurity after, for example, if you have already knowledge in this field. Or for example, DevOps engineering, they have some, for example, some useful thing, right, in this training, and also experience in this can help you to learn cybersecurity. And for example, if you are inside of EPAM company, right, as an employee, if we have such kind of training, you can learn it inside of EPAM, right, and after, for example, learning and completing internship, you'll be able, for example, if you decide that it's a good fit for you, right, you'll be able to change your field as well inside the EPAM company. And there are some stories about it as well, some successful stories for employees changing their field from one field to another field. To get the job and change? No, it's not, for example, if you hire today, right, as a QA engineer, tomorrow you'll come and say, all right, now I'm gonna be, for example, Python developer, right? Your hiring manager will be at least surprised because you want to become a QA engineer and now you decide to become a Python engineer. But for example, after working some time, for example, you decide that you're interested in this field, for example, in a different field. You can just try yourself, learn some trainings, and then, for example, your resource manager also can help you, for example, with advice, right? Not, for example, as I have mentioned, just after a day that you are hired, right? But for example, after some period of time, because your resource manager also will be able to know you, right, your progress and your, for example, your strong skill set, right, your strengths, and they also will be able to give you some advices regarding to your, for example, future career, if you ask them. Sure. Thank you so much. Thank you. Assalomu alaykum. Anaqa bu yoqda ko'pchilikni ko'ramiz, Java bo'yicha kirishganda, masalan, EPAM-ga, EPAM-da frontendchilarga talab qanaqa? Frontend bo'yicha ham bor, xotinimiz. Bitta ularni ko'rdingiz. Ko'pchilik Java bo'yicha ekanda, shunga. Yo'q, to'g'risi, bu bilan bu gapingizga qo'shilmayman, chunki EPAM kompaniyasida aytib o'tirgandek 20 dan oshiq yo'nalishlar bor. Va misol uchun nafaqat Java bo'yicha, .NET bo'yicha ham bor treninglarimiz, DevOps bo'yicha ham bor, QA engineering bo'yicha ham bor. Misol uchun balki PGP'da ko'proq aynan Java dasturchilar ko'p bo'lgani uchun ko'pchilikda shunaqa savol bo'lgandir aynan Java bo'yicha, lekin bizda ko'p yo'nalishlar bor. Va frontend bo'yicha ham bizda treninglar bor, RSQ'dan trening bor va asosan mentorlar aytib o'tirgandek EPAM kompaniyasi xodimlari. Va treningni o'tgandan keyin stajirovka qilish imkoniyati ham bor. Lekin har bitta laboratoriya aytib o'tirgandek, o'sha shu disiplinani qanchalik xodimlarning vaqti bor va laboratoriyaning imkoniyati bor shu narsani o'tkazish uchun shudan kelib chiqib qilinadi. Misol uchun shunga bog'liq bo'lishi mumkin, lekin frontend bo'yicha ham bizda treninglar bor. Hozirda, misol uchun sentyabrda ham frontend bo'yicha JavaScript bo'yicha RSQ'dan trening o'tkazilishi rejalashtirilgan va bitta trening o'sha boshlanib bo'ldi. U yerda har xil tilda bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun kirib turib, ko'rib, o'z qiziqqaniga registratsiya, ya'ni ro'yxatdan o'tish imkoniyati bor. Masalan, biz bir oydan uje frontend kursini tugatamiz-da, EPAM-ga topshirmoqchi bo'lsak, lab-ga topshirishimiz kerak birinchi. Ana junior bo'lganimiz uchun. Aynan JavaScript bo'yicha hozirda asosan RSQ'ni tugatgan bolalarni ko'rib chiqmoqdamiz, chunki RSQ aynan bizning talablarga javob beradigan darajada aynan kerakli narsalarni o'rgatish imkoniyati bor. Bu bir va bundan tashqari RSQ'da aynan mentorlar o'zlari o'sha prelabga o'xshagan holatda
aytib o'tirgandek, har xil qo'shimcha modullari ham bor. Mentorlar o'zlari tomonidan ham yordam ko'rsatiladi. Ya'ni Araskulni ketgan studentlar bo'yicha bizda qanaqadir o'sha bilimlar bor. Ular haqida ularni qanchalik progressi bor. Shuning uchun ham asosan Araskulni tugatgan bolalarni ko'rib chiqmoqdamiz. EPAM labda anaqa dars ingliz tili bo'ladimi anaqalar? Da, ingliz EPAM-ga umuman laboratoriyaga kirish uchun asosiy talab ingliz tili hisoblanadi. Kompaniyani universal tili ham ingliz tili hisoblanadi. Masalan, so, guruhdoshlaringiz bilan yoki teammatelaringiz bilan agar vakillar ham bitta tilda gapirsalar bo'ladi. Bu bo'yicha hech qanaqa qarshilik yo'q. Lekin universal til ingliz tili hisoblanadi. Muloqot qila oladigan darajada bilish kerak. Ha. Kommunikatsiya qila oladigan darajada bilishingiz kerak. Keyin EPAM-da ish vaqti qanaqa bo'ladi? Ishlash soat. Aha. Qaysi ma'noda? Ya masalan, ishlash soati. Soatlar ishlash soatlari har xil bo'lishi mumkin. Bizda full time olganimiz uchun haftasiga 40 soat ishlash kerak bo'ladi, lekin bu уже proyektingizga qarab, misol uchun proyektni o'zingiz tanlasangiz bo'ladi. Va bu уже aynan qaysi paytdan qaysi paytgachaligi уже proyektingizga qarab yoki o'zingiz vaqtingizga qarab shunaqa bo'lishi mumkin. Bu har xil bo'lishi mumkin. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Bu birinchi savol, ishga kirganingizdan keyin aynan proyektga qo'shilgunchami yoki proyektga qo'shilishdan oldinmi junior sifatida nimalarga erishdingiz EPAM bilan? EPAM-ga ishga kirgandan keyin qanaqa opportunity deydimi? Opportunity. Savolingiz uchun rahmat. Tushunishim bo'yicha junior dasturchi bo'lib ishlash davomida EPAM-da nimani o'rgandingiz? O'sha nima deysiz? Birinchi aytadigan narsam o'sha haqiqiy production experience. Misol uchun de, hozir qaysi stekda o'qiysiz o'zingiz? Java stekda o'qiysizda. O'rganasiz, aytaylik, shu database bor ekan, Spring framework bor ekan, aytaylik Git bor ekan-da. Lekin uni haqiqiy production experience'da o'sha bilimlarni ishlatish bu sal boshqacharoq bo'lar ekan. Men buni his qilganman. Misol uchun esimda birinchi proyektga qo'shilganimda Git bilan ishlashda rosa qiynalganman. O'z aslida bilaman misol uchun qanaqa foydalanish kerak, lekin ular har xil proyektda har xil talab bor. Biz proyektda ham o'zining talabi bordi Git bilan ishlashdi. Misol uchun o'shanaqa vaziyatga tushib ko'rgandan keyin his qilganman. Demak, o'sha production experience bo'lsa, mana shunaqa har xil vaziyatga tushasizda va o'zingizdagi bilimni oshira olasiz. O'sha soha bo'yicha ko'proq, o'sha aytaylik stack bo'yicha ko'proq. Yana EPAM nima berdi deydigan bo'lsangiz, o'sha asosiy bu production experience bu aynan EPAM-da emas, hamma joyda ham bor. Mana hali Lorem portal haqida ham gapirdilar. Lorem portal siz treningda bo'lasizmi, labda bo'lasizmi, software engineer bo'lasizmi, Lorem portaldan osonlikcha uzoqlashmaysizda. Software engineer sifatida ham hozir ham Lorem portaldan kursa o'rganib turaman. Misol uchun aynan boshqa kompaniyalar bilmayman bunaqa Lorem portali bor bo'lgan. Lekin misol uchun EPAM-da bor. Software engineer sifatida o'zini ichki demak programmalari bor. Misol uchun siz hozir labdasizda, lekin Lorem portalda har xil programmalar bo'ladi. Misol uchun AWS bo'yicha yoki aytaylik o'sha Azure yoki GCP cloud bo'yicha yoki aytaylik o'zining mentoring programmalari bor, lekin ular faqat software engineerlar uchun. Ya'ni EPAM-da ishlayotganlar uchun. Labda o'qiyotgan kishi sifatida u kurslarga siz yozila olmaysiz. Mana shunaqa kurslarni taklif qila oladi EPAM. Demak, o'zingizni skillaringizni oshirib borish uchun shunaqa asosiy. Ya'ni ikkinchi taraf ham bor-da, misol uchun learning bo'yicha aytyapsiz-da hozir. Aynan nima desa bo'ladi? Vaziyatlar yoki qanaqadir sharoitlar shu haqida. Ya'ni EPAM sizga moslashadimi yoki siz EPAM-ga? Boy aytib o'tdingiz, bundan qisqacha aytib o'tdingiz, adashmasam siz aytdingiz. Ya'ni EPAM vaqtimni 3 marta o'zgartirdi deb siz aytdingizmi? Yo'q, ular aytdilar. Ya'ni EPAM qanchalik sizga moslashdi? Shu ma'noda menimcha. Ya'ni sizga anaqa belgilab berdi, sizga qanaqadir qulaylik taratdi. Shunday va EPAM sizga moslashmaydi, siz moslashmaysiz, lekin ketib qolasiz, bu aniq. Imkoniyat deganga men o'zim yangi junior bo'ladi-ku o'shanaqa. Top toza yangi junior. Bitta bergan narsasi high level technology ishlatasiz, ya'ni
bostirib ishlatsangiz ham qotmaydigan kompyuter ishlatasiz o'zbekcha gapirganda yoki bir yaxshigina kachisi va zo'r full HD bitta monitor ishlatasiz. Yana endi bu misol uchun birinchi xayolingizga keladigan narsalar ko'pchilik. Ikkinchisi misol uchun men endi ingliz tilini o'rganish boshlagan vaqtimda o'zim Samarqandlimanda Registonga chiqardimda kimgadir qarab "Where are you from, bro?" desam xursand bo'lardim-da javob bersam. Ya'ni o'sha international muhitni bir burchagini his qilganim uchun javob berib. O'sha muhit ichida ishlaysiz. Tushundingizmi? Kuningiz international muhit bo'ladi. Bu zo'r. Nima uchun IPAM'da experience qayergadir ishga borsangiz boshqa experience'dan bir pog'ona baland turadi? Chunki u international experience bo'ladi. Shuning uchun. Sizga berayotgan narsasi shu. Siz o'yayotganda clean code'ni ko'rasiz. Siz ana international experience nima uchun endi yomon gapirmayman, ayrim joylarda bo'lishi mumkin. Nimaga ayrim ishxonalarda ish vaqti 6 gachada, odamlar 9 gacha ishlaydi? Nimaga dokumentda 6 gachada, 9 gacha ishlaydi? Hamma noliydi. Chetga borsang unaqa chetga ishlab kelganlar bo'lak, bilasizmi? Bizda shunday vaqt tugagandan to'xtatardik, boshqamiz qilardik. O'shanaqa muhitda ishlaysiz. O'shanaqa, ya'ni aytilgan narsa bajariladigan kompaniyada ishlaysiz. Plus tomoni shu. Ya'ni boshqa junior sifatida boshqa kompaniyaga o'tib ketmasligi sababi shu. A seller tomoni ham shunga yarasha. Normal mablag' olasiz. Yana nima? Masalan, team buildinglari bor. Sizga mana free travel anoqiladi. Yaqinda ham oktyabrda ham bo'lyapti mana. Oktyabr. Oktyabrda ham mana. Sizda team building uchun bir kattagina kollega bilan yig'ilishlarni ham tashkil qiladi. Shunaqa. Naqa narsalar ko'p. Yana kimlar qo'shimcha bo'lsa? E plus bitta katta narsa, har doim yoningizda top injenerlar bo'ladi. Ja top bo'lmasa ham anu IPAM'ga kirgan injenerlar bo'ladi-da. Ya'ni bu savolingiz bo'lsa, bemalol kimdir oldiga borib so'ray olasiz. Anu to'g'ri anaqa Google'dan qidirib topsangiz bo'ladi, lekin kollegadan so'rash tezroq bo'lishi mumkin. E plus har doim projektga qo'shilganingizda odatda juniorligi bitta seniorni qo'shib berishadi. Yoki agar seniorni qo'shib berishmasa ham team lead yoki kimdir har doim sizni mentoringiz bo'ladi. Har doim sizga yo'l ko'rsatib turadi. Любой savolingiz bo'lsa, bemalol yozaverasiz. Har doim supportda bo'lishadi. Anu boyaga aytganlardagi diskriminatsiya bo'lmaydi. I plus imposter sindromi ham aytdilar boya. Ya'ni xuddi yetarli darajada ishlamayapman, ya'ni mendan kutilgan narsani yetkazib bera olmayapman degan anaqa bo'lsa ham, ya'ni har doim supportda bo'lishadi. Unaqa his qilsangiz ham, bemalol savollaringizni yozsangiz yoki vaziyatingizni tushuntirib bersangiz, sizni vaziyatingizga tushunishga harakat qilishadi. Assalomu alaykum hammaga. Mening savolim ishga joylashish yo'llari haqida. Hozir ko'rdik, birinchi trening, keyin laboratoriya, keyin intervyudan o'tib ishga joylashish bu bitta yo'lida. Agar oldindan tajribasi bo'lsa, birdaniga ham topshirsa bo'ladi. Buni ham ko'rdik. Ba'zi bir joylarda ko'rdik, referral orqali ham topshirsa bo'ladi. Ana shu haqida to'liqroq ma'lumot bersangiz, masalan, biz endi kursni bitirayotgan talabalar uchun ham referral berish ish beradimi, yo'qmi? Yoki masalan, yoki referral olish uchun qanaqa darajada bo'lish kerak? Referral berish uchun qanaqa darajada bo'lish kerak? Savol uchun rahmat. Referral berish bu kompaniya xodimi qaysidir tanishini yoki bo'lmasam qaysidir dasturchini bilsa, shu qanaqadir pozitsiyaga mos kelishi haqida bilsa, bu odamni qilishi mumkin. Ya'ni shunaqa odam bor, mos kelishi mumkin deb turib, shu odamni ma'lumotini berishi mumkin va CV'sini berishi mumkin. Lekin misol uchun ayta olmaymanki, referral berilganda misol uchun student bo'lsa, tajribasi yo'q bo'lsa, middle'ga ko'rib chiqishi mumkin deb. To'g'ri, rekruter ko'radi, CV'sini ko'radi, tanishib chiqadi. Agarda misol uchun middle'ga yoki senior'ga taklif qilingan bo'lsa, lekin odamda tajriba yo'q bo'lsa, rekruter aytadi, o'zini hamkasbiga aytadi. Misol uchun bizning holatda menga aytishi mumkin yoki boshqa hamkasbimga aytishi mumkin. Shunaqa odam bor ekan, treningga taklif qilamiz deb turib, taklif qilsa bo'lar ekan deb. Yoki shu odam bilan, refer qilingan odam bilan bog'lanib turib, taklif qilishi mumkin. Trening bor deb. Bu odam, ya'ni kandidat rozi bo'lsa, shu yo'nalish bo'yicha trening o'chirganda o'zi treningga kirib turib tugatib va o'zimiz aytib o'tirgandek flow bo'yicha kirish imkoniyati bo'ladi. Referalni bitta tomoni просто misol uchun qanaqadir pozitsiya bo'lishi mumkin, lekin kandidatni o'zi kirmoqchi bo'lgan odam bu haqda bilmasligi mumkin. Refer qilingandan keyin rekruter ko'radi kandidatni, misol uchun qanaqadir yo'nalish bo'yicha tajribasi bo'lsa, o'ziga hozirda mavjud pozitsiyalarni ko'rib chiqadi va pozitsiyalarni birortasiga to'g'ri kelsa, shu holatda bog'lanib turib
intervyu o'tkazish imkoniyati bo'ladi, ya'ni texnik intervyu, suhbat o'tkazish imkoniyati bo'ladi. Masalan, juniorga referral berilmaydi, demak, shunaqami? Masalan, junior olinadi-yu, EPAM-da ham. EPAM-da trening laboratoriyadan keyin junior olinadi. Oddiy ishlayotgan odam junior uchun referral tashlab bera olmaydi. Ya'ni taklif qila olmaydi. Savol uchun rahmat. Misol uchun aytib o'tirgandek, oldin bizda ham junior pozitsiyalarga to'g'ri-to'g'ri olingan. Nimaga hozirda asosan laboratoriyani tugatgan bolalarni ko'rib chiqamiz? Chunki aytib o'tirgandek, laboratoriya paytida sizga nafaqat kodinging bo'yicha bilim beriladi, balki sizga umuman IPAM culture bo'yicha ham, IPAM kulturasi bo'yicha ham bilimlar berib boriladi, modullar bor. Bundan tashqari savollar bo'ldi, diskriminatsiya boshqa shu narsalar bo'yicha ham sizda modullar bo'ladi. Ya'ni siz aynan international nimada muhitda ishlash ishlash uchun tayyorlab borilasiz. Misol uchun shu holat bo'lishi mumkin. Kandidat O'zbekistondagi misol uchun lokalni kompaniyada ishlagan bo'lishi mumkin va u yerda ishlagan muhiti sal boshqacharoq bo'lishi mumkin. Misol uchun agar kichkinaroq proyekt bo'ladigan bo'lsa, u yerda 3 kishi yoki 4 kishi o'zining tanishlari bilan ishlagan bo'lishi mumkin. Bu holatda laboratoriyada aynan sizga global muhitda ishlash uchun imkoniyat beradi, bilimlar va ko'nikmalar singdirib boriladi. Shuning uchun ham junior pozitsiyaga asosan laboratoriyani tugatgan bolalarni ko'rib chiqmoqdamiz hozirda. Savolim, masalan, frontendda ishlagan 1 yillik experience backendga topshirayotgan odam, middlega topshirayotgan odam uchun asos bo'la oladimi? Keyingi savolim salary range haqida. Ya'ni hatto bir intervalda ayta olasizmi, to'g'ri? Aniq sifra aytish mumkin emas, lekin intervalda aytish mumkinmi? Savol uchun rahmat. Birinchi savolingizga frontend bo'yicha tajribasi bo'lsa, backendga asos bo'la oladimi? Aniq javobni bilmadim, lekin ko'p holatlarda skorey всего bo'lmaydi, chunki misol uchun frontendga JavaScriptni bilishingiz mumkin. JavaScriptni bilgan odam Java bo'yicha qanchalik proyektni ko'tara oladi? Misol uchun so'rashingiz mumkin hamkasblarimdan, Java dasturchilardan yoki misol uchun mana JavaScript dasturchi o'tiribdi. Agarda misol uchun middle darajadagi JavaScript dasturchini Java'ga asoslangan proyektga olib kirib turib, middle'ni vazifasini bersa, qanchalik bu odam tushunib turib bajarib ketishi mumkin. To'g'ri, qanaqadir bilimlari bo'lishi mumkin, lekin aynan o'zini darajasida bu yo'nalish bo'yicha skorey всего ozgina tajriba kerak bo'ladi, ozgina bilimlarni ko'tarib olish kerak bo'ladi. Ikkinchi savolga salary range bo'yicha bu haqida ma'lumot bera olmayman, chunki bu har birta xodimni o'zini personal informatsiyasi hisoblanadi, confidential hisoblanadi. Range bo'yicha internetdan qidirib ko'rsangiz bo'ladi. Umuman, misol uchun Glassdoor bor yoki shunga o'xshagan platformalar bor, ulardan ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Lekin aytish mumkin, bu aynan kandidatni o'zini experience, progressi va qanchalik production bu kandidatni qanchalik baholaydi, misol uchun qanchalik bilimlari kerakli bo'lishi mumkin va shulardan kelib chiqib turib belgilanishi mumkin. Bir savolingizga ozgina qo'shimcha qilmoqchi edim. Mana 1 yil frontend experience bordi, keyin backendga o'tmoqchiligi. Bu katta ehtimol bilan Node.js bo'lishi mumkin. Masalan, bunda ham men eshitgan caselar bo'yicha ko'proq o'sha junior bilan middle o'rtasidagi pozitsiyalarga qarashadi-da. Agar o'tsangiz ham qanaqadir treninglardan o'tasiz, nimadirlar qilib ko'rasiz va undan ham oldin o'sha resource manager bilan birinchi muhokama qilinadi i sizga qanaqadir roadmap tuzaladi, yo'l ko'rsatadi. I men bilishim bo'yicha undan keyin o'sha junior bilan middle o'rtasidagi pozitsiyalarga taklif qilib ko'rishadi. Agar xohishingiz bo'lsa, hal qilsa bo'ladi aniqa. Masalan, Node.js ga o'tmoqchi bo'lsangiz. Men ham o'z nomimdan mehmonlarimizga kattakon rahmat aytmoqchiman. Sarvar aka, rahmat kattakon. Shunaqa vaqtingizni ayamasdan bolalarni qimmatli vaqtini o'zib olib kelganingizga xudo xolasa yana kutib qolamiz. Hozir bir nima ideya keldi, balki qanaqadir bir yaqin kelajakda yana bitta miting qilsak, unda o'sha IPAM'da PDP'ni bitirib, 2-3 yil ishlab middle bo'lib IPAM'ga kirganlar ham bor. Ular bugun hozir kelishmadi. Ular uchun ham alohida bitta miting qilsak-da, sal high level bitta nima speech bo'lsa. Qarshi bo'lmasangiz. Rahmat. Bizda sizlarga atalgan kichkina sovg'alar bor edi, shu Xudo shukr. Так. Birinchi Sarvar akanikini beramiz. Integrate ekan o'zi. Oshiring. Sarvar aka.
Sağolunuz. Tak, Sherzod. Biz Yıldız Muslim. Abdullah, sizga ham katta rahmat. Almoshi. Farukbek. Faruk, katta rahmat. Tak, bolalar mazmunli bo'ldi deb o'ylayman. Hamma o'ziga kerakli ma'lumot olgan bo'lish kerak. Bu yoqda ko'proq savollar o'sha shaxsiy tajribadan kelib chiqib javob berildi. Umumiy savollarga javoblarni bemalol Google'da, open source'da hamma narsa bor. O'sha IPAM'da proyektlar qanaqa olinadi, produktlari qanaqa, qancha oylik to'lanadi va tam boshqa umumiy savollar. Bu yerda maqsad o'sha har bir insonni shaxsiy tajribasi, shaxsiy bosib o'tgan yo'li va o'sha odam qilgan ishi odam qiladi. O'ylaymanki, bu yerda ham o'sha xudo xolisi yarim yil, bir yildan keyingi IPAMerlar o'tiribdi, inshaalloh. Bu yoqdagilar senior va middle bo'ladi, xudo xolisi.